Assalamualaikum everyone. Uzay sayti nima? Yani ertelik nima uchun topshiriladi? Uni tartibi qanaqa? Va aynan scholarship mavzusida, tak, speechimni oxirida gapiraman. To'g'risini aytaman, vot mana bizda o'zi standard American Englishda complex sentence qanday tuziladi? Masalan, aytaylik, bizda SAT-ning matematikasi bilan o'zimizning high school math farq qiladi. Birinchi marta mock topshirgan paytimda bu menda 1000 chiqqan, lekin hech kimga aytmaganman, 1000 chiqqan paytida. Haqiqiy SAT-da siz native sifatida tuzilgan narsalarni, tuzilgan masalan tekstlarni analiz qilishni o'rganishingiz kerak. Masalan, o'zim nima qilganman? Research paperlarni ko'p o'qiganman, plus scientific article yoki bo'lmasa history bo'yicha, economy bo'yicha ko'p artikl o'qiganman. Lekin portfolio optional qilingani sababli ko'plab o'quvchilar bu narsani topshirmaydi. Assalomu alaykum everyone. Lots of people know from my greeting, right? So yeah. Okay. Demak, bugungi treningimiz it's going to be fully in Uzbek. But guys, please pardon me if I do some mix-ups, okay, between languages, because yeah, it's a bit hard to form each and every word in Uzbek, okay? Shuning uchun ham tak maksimalni harakat qilaman o'zbekchada polni hamma narsani tushuntirishga. Okay, tak doska ham bor abi-da. Keyin olib kelibsizda. Okay. So yeah, fine. Birinchi navbatda kelinglar, ozgina men o'zimni speechimni tak o'zimni ozgina introduction bilan boshlayman. O'zim kimman? Birinchi navbatda hozirda SAT tutorman and I once was a IELTS instructor. Ya'ni men boshida IELTS instructor bilan boshlaganman, IELTS instructorlik qilish bilan va undan keyin hozirda faqatgina SAT mentorman va full stack web developerman. Bu endi IT sohada, no ko'pchilik meni bu sohadan bilishmaydi. Shuning uchun ham asosan SAT bo'yicha bugun to'xtalamiz. Maksimalni harakat qilamiz, note qilishga, boshqa qilishga, chunki today, guys, I will be giving all of the key points about the SAT. It's not going to be like general info. Yani SAT haqida bu narsa bizda faqatgina vot general info bo'lmaydi. Harakat qilaman maksimalni key pointlarini berishga. Okay, fine. Birinchi navbatda keling SAT haqida aynan gaplashsak. O'zi SAT nima? Yani aytaylik, nima uchun topshiriladi? Uni tartibi qanaqa? Okay? Tak, birinchi navbatda SAT bilamiz, Scholastic Aptitude Test yoki Scholastic Assessment Test. Okay, kimlar topshirishi kerak o'zi SAT-ni? SAT magistratura uchun emas. SAT-ni o'zi ikki xil vaziyatda topshiriladi. Birinchisi o'sha high school studentlar, ya'ni maktabni, litseyni, bizning mana holatda endi kollejlar ham bor. Kollejlarni bitirib o'tgan studentlar o'zi topshiriladi. Aynan Amerika universitetlariga yoki Avstraliya, Kanada, tam ba'zida Yevropa universitetlariga topshirish maqsadida. Yoki bo'lmasa, menga o'xshab SAT tutorlik qilish uchun topshiriladi. So yeah, fine. Umuman olganda, okay, SAT ni bilamiz nimaga foydaliligini, bu narsa bizaga vot obshi beriladi. Tam scholarship yutishga va aynan scholarship mavzusida, tak, speechimni oxirida gapiraman, lekin hozir vot realni SAT haqida gapiraylik. SAT haqida menimcha hamma general info ega. To'g'rimi? Who has let's say a previous experience with the SAT? Kimda SAT bilan ozgina bo'lsa ham tajriba bor? Please raise your hand. Okay. So yeah. Xo'p, demak, bizda demak, aytaylik, ko'pchilikda prior experience yo'q ekan, shuning uchun ham в общем, SAT nima haqidaligini aytdim. SAT da ikkita qism bor. Bu narsani bilamiz, English va Math. Va SAT bizda qanaqadir aytaylik, high level test emas, yoki qanaqadir advanced test emas bizda. SAT shunchaki nima desa bo'ladi. Oddiy narsalarni sal strange holatda tak aytaylik beradigan test hisoblanadi. O'zingizlar tasavvur qilinglar, masalan aytaylik biz O'zbekistondan boramiz yoki aytaylik boshqa davlatlardan borishadi. Har xil ta'lim tizimlari bor. Va aynan o'sha ta'lim tizimlarini masalan aytaylik har xil o'quvchi bitiradi. Endi bizda aytaylik maktab ta'limini masalan ko'pchilik 5 ga bitirsa bo'ladi-da. Okay. So yeah, masalan qayerdadir bu narsa qiyin kechadi. O'shaning uchun ham bizda qanaqadir standard examination kerak bo'ladi, чтобы studentlarni qanaqadir holatda vot filter out qilishga. Okay. Fine, naqada tak boshlaymiz SAT bo'yicha. O'zi SAT da bilamiz 3 ta section bor. Va kelinglar hozir birinchi navbatda Okay, har qanaqa testni topshirish uchun bizda o'zi aslida testing formatini yaxshi bilish kerak. Ya'ni masalan aytaylik, o'zi u test sizdan nimani so'rayapti? Ko'pchilik adashtiradi SAT bilan IELTS-ni. To'g'ri, bizda qanaqadir common point bor, ya'ni common narsa bor. U nima? Ingliz tilida. Lekin bizda SAT-da bilasizlar matematika ham bor, lekin ingliz tili qismi ham biroz boshqacharoq. Ingliz tilida bilamiz bizda tak writing bilan reading qismi bor, lekin bu IELTS-nikiga o'xshamaydi.
doğrusunu aytaman nimalar uchun o'xshamaydi. Birinchi navbatda kelinglar ratingga to'xtaladigan bo'lsak, bu probably like eng katta o'xshamaydigan partdir. Masalan, IELTS ratingida sizlar qanaqadir aytilik narsa yozasizlar, to'g'rimi? Qanaqadir masalan, qanaqadir narsa deb o'zim o'qiganman IELTS deyman. Так, birinchi navbatda da essay yozasizlar. Part 1 essay, part 2 essay, right? Ya'ni task 1, task 2 essay yozasizlar. Bu narsa bor. Lekin SAT ni ratingida bizda unaqa emas. Hammasi da multiple choice questionlar bo'ladi. And it does not only like necessarily test your grammar. Ya'ni bizda u faqatgina grammatikangizni yoki boshqa narsangizni tekshirmaydi. Unda boshqa pointlar ham bor va aynan o'sha narsani hozir tak doskada ko'rsatmoqchi edim. Unfortunately, okay, we do not have. Shuning uchun ham adapt qilishga majburmiz, situatsiyaga. Fine, okay. Demek boshidan boshlaymiz. SAT writing haqida to'xtalibmiz. Demek SAT writing haqida bo'lni hamma narsalarni demek sizlarga aytib beraman. Nimalar kerak va agarda sizlar rostdan ham tayyorlanmoqchi bo'lsangiz, o'zingizga qanaqangi masalan skilllarni hosil qilishingiz kerak. Birinchi navbatda yes, it's all about grammar. Ya'ni birinchi navbatda grammatika bo'yicha, ya'ni sizlarda o'zi общий background bo'lishi kerak. Lekin guys, this is not like IELTS grammar or general English grammar. Çünkü ne olsa bolar. Mesela IELTS'te bize de complex sentence kanaka. Okay. Yo, IELTS'ın oza da, ya da writing'de, da. Complex sentence'ın kanaka uçsamızı? İki de uçta idea yani, iki de uçta gap ne bitti akılıp uçsamızı da. And this is called complex sentence, right? But guys, actually it's not. It's not. Yani bu narsa bize de tam yemegen gap değil aslında. Yemagan sentence. Ya'ni to'g'risini aytaman, o'tmana bizda o'zi standard American Englishda complex sentence qanday tuziladi? Bitta independent clause, ya'ni bitta sizda to'liq fikr va ikkinchi chasi sizda qanaqadir dependent idea. Ya'ni qanaqadir dependent clause. Faqatgina masalan unga bog'liq bo'lgan bitta clause bo'ladi xolos. That's all. Lekin bizda 2 ta 3 ta gapni ham bitta qilib yozish uchun complex sentence deb ataladi. Endi bu narsa nima? Birinchi navbatda SAT writingida bu hammasi grammar. Ya'ni savollarni agar ko'rib chiqadigan bo'lsangiz, bizada taxminan qilib gapiraman. 35% bizada grammar bo'ladi, aynan SAT writingida. Bu endi nima bo'lishi mumkin? Masalan, zamonlar, ularda to'g'ri ishlatish. I plus bizada bo'lishi mumkin, masalan, subject verb agreement questionlar. Yoki, tak, bo'lishi mumkin. Qanaqadir punktuatsiyalar, da? Ikkinchi chast bizada bo'ladi, aynan logical developments. Ya'ni bu narsa nima? Tak, aytaylik masalan, sometimes you might be asked about having an introduction to the paragraph. Ya'ni bitta paragrafga siz masalan bazada introduction so'ralishi mumkin. Yoki masalan bitta paragrafga siz aytaylik qanaqadir gap qo'shishni so'rashingiz mumkin. Endi deb bu narsa umuman olganda logical development and tak, coherence deyiladi. Ya'ni sizdan paragrafni, ideyalarni zo'r qilib flow'ni yaratib berish. Shu narsa. Bu ikkinchi chast. Uchinchi chast SAT'da ishonmasligingiz mumkin, lekin we have diction and clarity question. And what is diction? Diction. Dictionary, right? Ya'ni bu bizada bu so'zlar. However, guys, it's not necessarily all. Ya'ni bizada uchinchi qism bu aynan diction and clarity. However, guys, look. Ya'ni bu narsa bizada SAT readingda bor. Ya'ni sizlardan so'zlar so'rashi mumkin yoki boshqa narsa so'rashi mumkin. Yes, it asks you guys the vocabulary. However, sometimes it might ask you guys, for example, qanaqadir aytaylik, местоимениелерni, pronounlarni. Ну, umuman olganda bular specific narsalar, specific pointlar. Aytmoqchi bo'lganim, aynan sizlarda agarda SAT writingdan yaxshi ball olmoqchi bo'lsangiz, birinchi navbatda aytaylik o'zingizni aynan shu sohalarda sinashingiz kerak. Fine, SAT readingga keladigan bo'lsak, aytaylik IELTS reading bilan nima farqi bor? Tak, xo'p, bizda o'zi IELTS readingda 3 tagina passage bor va hammasini masalan difficulty level sekin-sekin ortib boradi. Bilasizlar, masalan, birinchi passage easiest, ikkinchisi o'rtacha, uchinchisi eng qiyini bo'ladi, to'g'rimi? Okay. Lekin SAT da qizig'i unaqa emas. We have 5 passages, guys, and we have like 5 minutes more than IELTS, right? Endi bizda 5 minut ko'proq IELTS'dan ko'ra, va lekin bizda 5 ta passage va difficulty levelini kim o'zi ko'rgan SAT passage'larini? Okay. Ah, we have very few people, right? Okay.
Amazing, yani bize de oldu. Kim adam experience bu gene kendim bana gene bunlar sebelen. No, lakin vopşim. Etmokçu bu gendim karayla. Bize de mesela IELTS'de uçta gene passage var ve uçalasın yani bu difficulty'ları yok ki bu masayı delik. Kana kadar soru alış narsaları harxır. Lakin SAT'de buna kadar narsamaz. Okey. Tasavvur kılıyla sile mesela en de SAT'ni uzaki kırıp ki osile. Ne var kılış gerek mesela? Why you have to do guys? Okey. The first part starts from introducing yourself. Okay, introducing yourself to SAT. Любой, mesela, kana kadar imtihonga kirishdan oldin, u haqida ko'proq, mesela, aytaylik, o'zingizga research qilishingiz kerak. Xo'p, tak, aytaylik, mesela, men o'zim self-study qilganman SAT-ni va esimda bor, o'sha birinchi marta mock topshirgan paytimda, bu menda 1000 chiqqan, lekin hech kimga aytmaganman, 1000 chiqqan paytida. So, yeah, undan keyin o'zimga, vot, yana bitta self-diagnosis qilganman. И o'shandan keyin men bilganman, tipo, xo'p, matematikadan o'zimda experience bor edi. И IELTS-dan ham o'sha paytda IELTS-im 7 deb adashmasam. Так, fine. Ya'ni men o'sha paytda self-diagnosis qilganman o'zimni. И so'raganman o'zimdan, tipo, qaysi temalarda men yaxshiman? O'zi SAT o'zi nima? SAT-ning uni dizayni qanaqa masalan, bundan sizdan nimani so'ramoqchi, right? И undan keyin men aynan o'zimni qanaqa sohalarda masalan yaxshiman SAT-ni, a qaysi sohalarda masalan SAT-ni yaxshimasman. Masalan aytaylik, bizda SAT-ni matematikasi bilan o'zimizani high school math farq qiladi. Chunki ba'zi temalar bizda daje yo'q. Ko'pchilik masalan DTM-ga tayyorlanadi, to'g'rimi? Lekin DTM-da bizda asosan tam nima desa bo'ladi? Hisob-kitobli ana qog'ozni to'ldirib tashlaydigan misollar bor-da, asosan, to'g'rimi? A lekin SAT-da unaqa emas. Tam aytaylik, mana bitta-ikkita videolarim ham bor, aynan SAT-ni o'zi matematikasini tam tushuntirib bergan videolarim. Asosan tushunib olgan partini ishlaganingizlardan keyin u narsa uje ketdi. Ya'ni сразу masalan ishlab topib olsanglar bo'ladi bu narsani. Так, demak, birinchi step qiladigan ishingiz, birinchi narsa o'zingizni tanishtirib olish. Lekin qanday qilib tanishtirasizlar? Birinchi self diagnostic test qilasizlar. Ikkinchidan SAT-ni har xil masalan bloklarni yoki masalan kitoblarni o'zingizga tanlab olasiz. No, kitoblarni o'zining anaqasi bor, tam aytaylik, suggestionlar bor. Masalan aytaylik, matematikadan ko'pchilik boshlaydigan kitob bu Panda, right? It's Panda, yeah. College Panda. College Panda kitob zo'r, lekin bizda nima desa bo'ladi? Practice-lari sal pal kamroq, ya'ni bu narsani ishlasiz boshqa kitoblar ham bor. Так, ikkinchi step ketadi sizlarda o'zingizlar uchun yaxshi study plan tuzib olish. Qanday qilib study planni tuzasizlar? Xo'p, birinchi navbatda sizlar self diagnosis qildingizlar o'zingizlarni. Bildinglar qanaqa narsaligini, to'g'ri buni SAT-ni i plus o'zingizlar qaysi tarafda minusligingizni bildinglar. Okay? I undan keyin o'zingizlarga study plan tuzasizlar. Masalan, SAT ratingdan xo'p bizda bu temalar bor. I uni qanday qilib masalan aytaylik, deal with qilish, to'g'rimi? U temalarni. I masalan reading bo'yicha keladigan bo'lsak, bizda eng asosiy ikkita narsa bor. Birinchisi bu comprehension and second thing is strategy, right? Comprehension nima degani? Tushunish, right? Ya'ni SAT-ni passage-larini tushunish bu bitta katta mahorat. Endi tasavvur qilinglar. Ko'pchilik masalan so'raydi-da, tabiatli comprehension qanday qilib qilish mumkin, qanday qilib yaxshi improve qilish mumkin va bu narsa faqatgina SAT-ni o'ziga emas, IELTS-ga ham bo'lishi mumkin. Qanday qilib masalan aytaylik, kimda qanaqa tip bor yoki kim shunaqa experiment qilgan SAT-ni yoki masalan IELTS-ni readingini yaxshilash uchun kitob o'qish, to'g'rimi? Eng asosiy narsa. Kitob o'qish. Okay. Qanaqa artikl eng asosiy? Masalan, qanaqa artikl? Da. Okay. Yes guys, I agree with reading articles. Nima uchun? Chunki SAT-ni o'zi masalan IELTS-dan farq qiladi. Chunki unda ko'pchilik aytadi masalan 5 xil passage tipaji bor yoki bo'lmasa 4 xil passage tipaji bor deydi. Har xil masalan, to'g'rimi? Sizni knowledge-ingizni sizni qanaqadir badiiy asar bilan ham yoki bo'lmasa qanaqadir science narsa bilan ham, social science bilan ham, aytaylik politics bilan ham da. Ya'ni sizni knowledge-ingizni sizni har xil narsa bilan. Lekin tasavvur qilinglar, would it be logical to stick with only like one particular genre? Masalan, aytaylik, ko'pchilik o'qiydigan kitob qaysi? Masalan, Atomic Habits hozirgi kunda juda ham popular bo'lib ketdi. Xo'p, self-help buklarni o'qigan yaxshi, lekin SAT-dan tashqari holatda yoki masalan, aytaylik, IELTS prep'dan tashqari holatda. To'g'ri, ular improve qilishga yordam beradi, lekin qaranglar, bitta narsani tushunish kerak. SAT sizni faqatgina ingliz tilingizni sinamaydi. Agarda rostdan ham ingliz tilingizni sinaganida, masalan, amerikaliklarni yoki native'larni o'zi topshirmagan bo'lardi bu narsani. Right? Ya'ni u aynan sizni ingliz tilidagi boshqa navlijlaringizni sinaydi. Critical thinking,
logical thinking, right? Yani har xil masalan aytilik sizni jabhalarda masalan politik bo'ladimi yoki bo'lmasa economy bo'ladimi, science bo'ladimi? Aynan shunaqangi aytilik aspektlarda sizni knowledge'ingizni sinaydigan narsa, sinaydigan examination. Okay. Fine. Demek ki o'zi SAT masalan aytilik comprehension o'sha yaxshilarga keladigan bo'lsak, nima qilish kerak? Xo'p, kitob o'qish kerak masalan, nima qilish kerak? Undan ko'ra men nima qilganman o'zi aslida o't 2 oy davomida faqatgina har kuni ertalab 2 ta katta artiklni o'qirdim. Artikl o'qish zo'r. Va hamma narsa, masalan, aytaylik o'quvchilarimga ham bu narsani tavsiya qilaman. Chunki aytaylik bitta katta kitobni olib turib, u bilan bir oy yurgandan keyin o'qish kerak emas shunaqa narsa. Ya'ni bir oy masalan katta kitobni olib turib, aytaylik bitta janr bilan o'qib yurishni o'rniga siz masalan aytaylik har doim har kuni masalan har xil tipajdagi 2 tadan past anaqa artikl o'qisiz bo'ladi. Masalan o'zim nima qilganman? Research paperlarni ko'p o'qiganman, plus scientific article yoki bo'lmasa history bo'yicha, economy bo'yicha ko'p artikl o'qiganman. Aynan shunaqa, lekin artikl deganda har xil artikl emas. Kimdir masalan o'qiydi boy bo'lish haqidagi artikl. No guys, it has to be like apart from your SAT learning, okay? SAT prep. Ya'ni aynan bu narsalarni SAT prep iladan alohida jarayon bo'lishi kerak. Okay. Tak, o'zi umuman mana shu oraylarda ko'pchilik SAT-ga qiziqib kelgan. Kim to'chni SAT topshirmoqchi? Tak. Okay. Not everyone, right? Okay, amazing. Ta qachon rejalashtirasizlar? Avgust, oktyabr bormi? Okay. Dekabr? Oktyabr. Okay, amazing. Tak, kim uje boshladi tayyorlanishni? SAT. So yeah, SAT-ni aytdim-ku, masalan bizda matematika va ingliz tili qismlari bor. Tak, matematikadan sizdan aytaylik, endi masalan, uni maktab knowledge-ga sinasa bo'ladi. Masalan, maktab knowledge-ga taqqoslasiz bo'ladi. Maktab knowledge-ga taqqoslasa, masalan, high school-dan polni aytaylik, maktab darajasidan sizdan matematikani so'raydi, lekin ingliz tili bo'yicha ingliz tili aynan anchagina high level-roq. Bizda reading, writing bor. Shu ikkita narsa. 9-ni bitirib ham topshirsa bo'ladi. SAT-da yoshni farqi yo'q. Va bizada har qanaqa masalan aytaylik odam topshirsa bo'ladi. Lekin 13 yoshdan aytaylik katta bo'lishi kerak. Har qanaqa masalan aytaylik ID karta bilan. Xo'p, demak SAT-ni aynan o'sha har xil aytaylik o'sha o'zini specific pointlariga yana to'xtalib o'tyapmiz. Tak, okay. SAT writingda eng asosiy narsa birinchi qilishingiz kerak bo'ladigan narsa bu SAT-ni grammarini umuman olganda standard American English grammarini polniy o'zingizga knowledge qilib olish. Ya'ni masalan aytaylik, birinchi navbatda polni o'zingizni tanishtirib chiqing. Bu va siz aytaylik masalan IELTS'da yoki masalan General English'da o'rgangan grammaringiz emas. Chunki siz u paytda masalan aynan gaplarni tuzishni o'rgangansiz yoki o'zbek masalan bo'lib turib, native bo'lmasdan turib, gaplarni tuzishni va ingliz tilida gapirishni o'rgangansiz. Lekin haqiqiy SAT-da siz native sifatida tuzilgan narsalarni, tuzilgan masalan tekstlarni analiz qilishni o'rganishingiz kerak. Ya'ni sizda uje mana bir reverse process bo'ladi. Ya'ni sizga teskari protsess bo'ladi. Xo'p, doska bo'lsa yaxshi bo'lardi. Yo'qmi? Narsalarni chizib tushuntirishim kerak-da. Okay. Fine. Yozadigan, tushuntiradigan narsalarim bor, o'shaning uchun ham. Aynan. Xo'p, aynan biz skor haqida gapiradigan bo'lsak, xo'p, bizda 1600 bor. Kim masalan aytaylik, o'rtacha skor bizda ko'pchilik o'ylaydi, masalan, obязательно 1500 plus olishim kerak. Agarda 1500 plus olmasam, bu narsa menda failure bo'ladi deb o'ylaydi. Lekin universitetlarga topshirish faqatgina SAT yoki IELTS no'zi emas. Bu narsani bilamiz, to'g'rimi? Tak, da, universitetlarda bizda o'zi bu narsani o'zi eksklyuziv qilib, oxirgi speechimni oxirida aytmoqchi edim, universitetlarga topshirish bo'yicha, boshqa bo'yicha. Lekin bizda o't IELTS va SAT muhim emas unchalik. To есть qanaqa muhim emas demoqchiman. Ya'ni bizda application qismlari bor. Bilamizda bu narsani. Application qismlari bor. Birinchi navbatda bizda test scores ketadi va uning ichida GPA ketadi. Yoki bo'lmasa IELTS, SAT hammasi masalan qo'shilib ketgan bu yoqda. Ya'ni aytaylik, IELTS'ni o'zidan bizda o'rtacha o'zi requirement bizda 6.5. Aytaylik siz masalan 7-7.5 ballni oldingizmi? 9-gacha harakat qilish kerak emas. Universitet faqatgina aytaylik, IELTS'ni 9 yoki masalan 8-8.5 emas. Ya'ni uje siz masalan skorlaringizni oldingizmi? Boshqa aspektlariga ham qarashingiz kerak. Tak, hozir agar doska olib kelishsa, polni SAT'dan ham anaqani tushuntirib beraman. To есть tips and tricks hammasini. Tak, fine.
Görsün. Bak, okey. Aynen oşu grant masalası gözü toxtaldık. Grant masalası da. Hop, ortaça SAT bize de 1350 plus buluşu gerek. Eğer de siz hakiki o scholarship'larga konsidere kılmakçı bulsayız. Bize de ozu bilemizde iki kıl tipajdegi scholarship bor. Bunlar sana bilemiz doğru mu? Hanaka scholarship? Merit-based, iken need-based, right? Yani need-based'ni köpçülük üniversitede bermeydi. Kanaka köpçülük, mesela, eğer de üniversitede stop yok ki aviyelik bolsa, o berişi mümkün. Aleykin merit-based'ni köpçülük üniversitedeler beredi. Yani bu abizatilini bolışı şartamaz, aviyelik yok ki mesela top 10 talik, top 5 talik üniversitede bolışı şartamaz bu üniversitede. Merit-based o scholarship kınamalarge kara bolınadı. Bu, oşu test skorlarizge, plus sizni achievementlarizge kara bolınadı. Так, o'z universitet haqida oxirida o'zi gapirmoqchi edim, lekin hozir paytdan foydalanib, keling universitetlar haqida gaplashamiz, ikkin SAT haqida bu narsani davom ettirib ketamiz. Так, o'zi SAT haqida общий informatsiyani aytdim sizlarga i asosan hozir keling universitet haqida to'xtalib o'tamiz. Так, universitetga o'zi kimda hozir masalan aytdik specific savollar bormi? Aynan o'shanga qarab masalan to'xtalardik. Xo'p, birinchi navbatda bizda yosh masalasi. Kim o'ylaydi masalan universitetga kirish uchun aytaylik yosh o'tib ketsa kira olmaydi deb. Who thinks this way? You only, right? Nobody thinks nobody else you thinks this way. Fine. Okay. Yosh masalasi to'g'ri muhim. Ya'ni aytaylik yosh bizda katta rol o'ynaydi, lekin agarda aytaylik masalan bizda gap year olinadi, to'g'rimi? Masalan litseyni, maktabni siz bitirdingiz, i undan keyin aytaylik siz qanchadir vaqt oralig'ida qolib ketdingiz-da, keyin universitetga topshiryapsiz. Bu narsa bizda juda ham muhim proses sanaladi. Masalan aytaylik, nima uchun aynan universitetga kirmadi-da, lekin gap year oldi? Aynan nima uchun? Tayyorlanish uchun bo'lishi mumkin, lekin qaranglar. 2-3 yillab masalan sizda qolib ketganmi? Va 2-3 yillab faqatgina siz testlarga tayyorlangan bo'lsangiz, u yaxshi emas. O'zingizni sohangiz bo'yicha qanaqadir rivojlandingizmi, o'zingizni sohangiz bo'yicha proyektlar qildingizmi, boshqami? U lekin juda ham matter qiladi. Masalan, menda bitta tanishim bor. Taxminan esimda yo'q, 99-yil bo'lishi kerak. Yoki undan ham biroz kattaroq. Va u Colorado universitetiga kirgan. İkide holatda o'zi siz ketsangiz bo'ladi, agarda yoshingiz katta bo'lsa. No, umuman olganda obshi holatda. Birinchisi o'sha o'zingizni achievementlaringiz bo'lishi kerak, ya'ni siz u yoqqa, ya'ni aynan universitetga qanchalik kerakli odamligingizni bildirishingiz kerak. Endi aynan o'sha mana tanishimning holatida mana shu narsa bo'lgan. U o'zi tam hamkor banklarda aytaylik, men bu o'zimizni kompaniyalarda masalan senior dasturchi bo'lib ishlaydi va aynan shu sohasi bo'yicha universitetga kirgan. Lekin bu bilan mana aytaylik, sizlarni anaqalan tushurmoqchi emas. Mana agarda yosh kattalar bo'lsa, lekin o'zingizlar o'zingizlarni sohangizda obligatorli qanaqadir natijaga ega bo'lishingiz kerak. Ko'pchilik masalan aytaylik, universitetda test skorlarini konsider qiladi. Plus aytaylik, hop, o'sha essays and letters partni konsider qiladi. Lekin portfolio qismi bor. Portfolio qismiga kim nima topshirishni to'g'ri biladimi? Yo'q-da. Bilasizmi? Nima topshiradi? Aha. Da, lekin qanaqangi ko'rinishda ularni submit qilinadi? Masalan, xo'p aytaylik, bizda IT-shnik computer science ga topshiryapti yoki qanaqadir aytaylik specific fieldga topshiryapti. Lekin qanaqa qilib uni submit qiladi? Faqatgina rasmmi? Aytaylik, veb-sayt yaratdi. Xo'p, veb-sayt yaratdi. Veb-saytni просто так там screenshotlarini tashidimi? How? How? Aha, okay. Xo'p. Har xil bizda sohalar bor. Aytaylik, kimdir masalan aytaylik o'sha IT sohasiga, ya'ni computer science haqida ko'proq gapiriladi. Agarda siz qanaqadir proyekt rostdan ham qilgan bo'lsangiz, bizda lekin ochig'ini aytaman, ko'plab studentlarda ko'rganman o'zim experience'imdan. Hattoki grant olgan o'quvchilarda ham ba'zilarida, demak, o'sha portfolio qismiga ko'pchilik e'tibor bermaydi. Unga nima qilishadi? Masalan aytaylik, qanaqadir sertifikatlarini rasmga olib joylashtirish mumkin, lekin proyekt jihatidan kamdan kam odam joylaydi aynan bu narsani.
proyekt qanday joylanadi o'zi? Xo'p, universitetga topshirganlar bormi? Amerikaga yoki masalan qayergadir, chet elga universitetga topshirganlar bormi, yo'qmi? Aha, oramizda yo'q ekan. Tak, aynan portfolio qismiga keladigan bo'lsak, siz o'sha qilgan proyektingizni research papers sifatida birinchi navbatda qanday tartibda qilganingizni, u o'sha PDF formatda bo'ladi, u narsani to'liq submit qilasiz. I plus siz bilan kim collaborate qilgan? Kim collaborate qilgan? Masalan, sizni aytaylik, kim o'sha partnyorlaringiz bo'lgan? Aynan o'sha narsani ham joylaysiz. I agarda siz o'sha linklari boshqalari bo'lsa, u narsani ham joylashingiz bo'ladi. Ya'ni bu narsa faqatgina aytaylik, qanaqadir sertifikatlar yoki boshqalar bo'lishi kerak emas. Chunki u bildirishi kerak haqiqatan sizni aytaylik, qanaqadir ish qilganingizni, realni. Ya'ni o'sha hozir shunaqa savol ham bor. Aytaylik, masalan, siz gap year olgan bo'lsangiz, aytaylik, qanchadir yil, right? Gap year olgan bo'lsangiz, aynan o'sha paytlarda nima qilding degan essa ham bor. U narsani ham to'liq topshirsangiz bo'ladi, to'liq submit qilsangiz bo'ladi. Tak. Yosh masalasi haqida gapirdik. Endi tasavvur qiling-da, bitta narsa bor. Agarda masalan kimdir hozir consider qilayotgan bo'lsa, gap year olishni, keyingi yil kirishni. Agarda siz o'zingizni o'ylasangiz, realni keyingi yili best candidate bo'lib, ya'ni o'zimni best versionimda topshiraman deb o'ylasangiz, ha, shunaqa qiling. Lekin hozir ham masalan aytaylik, sizni darajangiz yetarli bo'lsa, aytaylik, mana bu o'quvchilar bor-da ba'zida. IELTS 7 bo'ladi, SAT ham 1350 shunaqa yaxshi bo'ladi, ya'ni 1400 taxminan bo'ladi, lekin topshirmaydi 1 yil. Чтобы keyingi yil aytaylik 1500 plus qiladi SAT-ni, IELTS dan 8 plus qiladi, keyin topshiradi. Lekin tasavvur qiling, bizda masalan 17 shunaqa yoshlilar kelyapti-da, i biodan aytaylik kattaroq yoshlilar kelyapti, lekin natijalari bir xil. Kimni masalan universitet o'zini prospective, ya'ni o'zini potential studenti qilib olishi mumkin? Yoshroqini-da. Ya'ni yoshning ahamiyati o'zi aslida yo'q. Lekin aynan siz gap yearlaringizni qanday ishlatganingizni ahamiyati bor. Ya'ni aytaylik, siz vaqtingizni qanday sarflaganingiz haqida so'rashi mumkin. So'rashi mumkin emas, to'g'ri. Tak, fine. Kimdadir aytaylik, masalan, specific savollari bormi aynan universitetga topshirish haqida yoki SAT-ga topshirish haqida? Chunki bizda hali doska kelmadi. Ya'ni SAT-ni aynan hozir biz pointlarini polni qilib tushuntiraman. Tak, any questions, okay? Yeah, sure, sure. No, portfolio is necessarily about like what you have done during this period, right? Ya'ni nima qilganingiz, aytaylik, o'zbekchada men javob beraman, okay? Maylimi? Qama tushunish uchun. Tak, portfolio bu o'zi aslida aytaylik, sizni qanaqadir qilgan proyektlaringiz, aytaylik, society'ga qanaqadir jihatdan yordam berganingiz. Ya'ni umuman olganda sizni qanchalik darajada mana bu activities'ni bildiradi xolos. Lekin qaraylar, o'zi vot ba'zilar bilmasa ekanim, umuman olganda общий информация beraman. Aynan bizda application qismlarida 4ta qismi bor. Birinchi navbatda bu test score, GPA, IELTS yoki o'sha Duolingo yoki TOEFL'a ketadi. I plus SAT, bu hammasi test skorlar hisoblanadi. I undan keyin bizada ketadi extracurriculars. Ya'ni bizada aytaylik, qanaqadir aytaylik mashg'ulotlar bilan band bo'lganmisiz. Kommunatda bu qismi bor. I undan keyin ketadi bizada honors and awards qismi. Ya'ni siz realni qanaqadir aytaylik chempionatlarda qatnashganmisiz, qanaqadir musobaqalarda, qanaqadir contestlarda qatnashganmisiz. I undan keyingisi bizada essays and letters va oxirida siz qo'shimcha detallar sifatida o'zingizni portfolioingizni yuklaysiz. Lekin portfolio optional qilingani sababli ko'plab o'quvchilar bu narsani topshirmaydi. Sizning sohangiz qanaqa? My major? Major? My major English. Ah, yeah, aha, tushunarli. At university. Aha, tushunarli. Endi bu bo'yicha proyektlar qilish qiyin-ku, albatta, masalan, aytaylik, rostdan ham submit qiladigan proyekt qilish qiyin-ku, lekin nima qilsangiz bo'ladi, masalan, o'zingizni qanaqadir social mediada presence'ingizni yaratsangiz bo'ladi. Aynan o'sha English bo'yicha, masalan, aytaylik, qanchalik siz jamiyatga yordam bergansiz yoki masalan, o'zingizga yarasha audience'ingiz bormi? Qancha masalan, odamlarga umuman olganda influence qilgansiz, aynan o'sha ingliz tiliz bo'yicha. That's the thing. Ya'ni endi u narsani aytaylik, qaraylar, portfolioda har xil naqa bor, har xil masalan, topshirishlar bor. Agarda siz qanaqadir proyekt IT bo'yicha qilgan bo'lsangiz, ko'pchilik o'ylaydi, polni mana tam proyektingizni ko'chirib, zip format qilib tashiladi deb. No. That's not the case. That's not the case. Aynan sizni masalan aytaylik, proyektingiz bo'lsa, kim bilan ishlagansiz? Yoki aytaylik, qanaqangi masalan description bo'ladi-ku, masalan hamma narsada, to'g'rimi? Description parti muhim va uni qanchalik siz implement qila olganingiz muhim. Shu narsa.
Javob oldingizmi? Yes. To'g'rimi? Okay. Lawyer bo'lmoqchi bo'lsangiz, aha, tushunarli. O'zi, в общем, hamma sohada, mana aytaylik, o'quvchilarimga ham maslahat beraman, harakat qilinglar maksimalni. Endi lawyer bo'lishga siz qanaqadir proyekt qila olmaysiz realni, to'g'ri masalan, kimnidir aytaylik, huquqini himoya qilib qanaqadir proyekt submit qila olmaysiz bu narsa bo'yicha. Lekin nima qilsiz bo'ladi? Hamma narsa hozir social mediaga bog'liq. Social mediada o'zingizni qanaqadir presence'ni yarating, blog oching, blog yuriting va u narsani masalan aytaylik, aynan huquq taraflama odamlarga yordam bering. Bu narsa masalan bitta portfolio sifatida ko'rsatilishi mumkin. Menimcha bizda bunaqangi bloklar hali aynan sizni masalan yoki yoshlar orasida kam bunaqa bloklar aynan huquq bo'yicha. Agarda siz buni endi hammani ingliz tiliga sal bog'lab ketsangiz, bu narsa menimcha vobshe zo'r bo'ladi. Aynan keyin bu narsani siz submit qilsangiz, чтобы o'zingizni mashuncha mana auditoriyam bor, mashuncha odamga yordam bera oldim shu paytgacha deb, bu narsani ham portfolio sifatida bersiz bo'ladi. Aha. Alaykum assalom. Да, CV бор, база университетлада. Ага, чунарли. CV бизада резюме сифатида болады. Ну, өзіңізді айтайлік, өзіңізді уялда қарайлы. CV-ні, масалан, өзбекте жүдейм зор жазады. Айтайлік, масалан, мана яшым, тілім білші, оттасы, онасы. No, guys, no needs. No needs, yeah, no needs. Яғни, унарсыда сізді фақат кіне educationist болышы мүмкін. И, масалан, ішілеген, екі фаулиет олып борген жолырыз. Агарды болса. И өзіңіз хақыңызда вообще масалан skills қысымы бар, и өзіңіздің ютуқларыңыз қысымы бар, that's all. CV бізді шынақа нәрсі. Лекен енді тәржімайы қол дейшады, бұл лекен Ростанам тәржімайы қол амаз. CV-ді асосан сіз Ростанам education-ізіні сұрашады, educational background, и плас бізді өші ішіліген жойларыз, skill-ларыз, и все, honors and awards, шын нәрсі болды. CV тәшәлгенде ем, айнан шын нәрсі болады. Ну, volunteering activities-лар бар ма, масалан? Етелік сіз, масалан, public speaking-не яқшы көрасыз, масалан, қанақадыр нәрсаларда қатнаш кәдісіз. Да, масалан, moderator болып, бошқа болып. У нәрсе фарқы ең, ішіліген боласыз ма, масалан, документалі ішілімеген болсыз, volunteering қанақадыр activity қыген болышыз мүмкін. This can be the thing, right? Аха, жауап алады? Салам алейкум. Валейкум асалам. Мәне сауал бар еді, шо, масалан, Nechidir yil qolgan bo'lsa, masalan, men hozir 9-sinfni bitiryapman, yaqinda 16 ga to'laman. O'sha qanaqa tayinlansam bo'ladi? Masalan, orada nechidir yil vaqt bor. Undan tashqari lekin yana bitta savol, ana shuni 11-sinfni boshidami topshiradi deyshadi. Qanchadir 1 yil oldimmi topshiradi deyshadi. O'sha narsa haqida ham gapiraversiz. Aha, tushunarli. Agarda vo 9-10-sinf bo'lsangiz, вообще zo'r. Like you are privileged really to know these things, to know like to know about application process, to know about SAT. Ya'ni agarda vo 9-10-sinf bo'lsangiz, вообще siz realni baxtli odamsiz, deymi? Так, SAT bo'yicha, IELTS bo'yicha birinchi navbatda 9-sinfni, masalan, sizda hali yana qanchadir vaqt bor, to'g'rimi? Aytaylik 2 yilcha taxmin нан бор беймалол. Ну, 3 yil demayman, chunki 11-sinfni o'zida, вот, qaranglar, bizda 1 yil oldin topshiriladi. Qanaq qilib? Aytaylik, siz masalan, 1 yil oldin deganim qanaqa? Hozir masalan 11-sinf bo'lasiz, mana shu sentyabrdan va uje bizda 2 ta intake bor, ya'ni 2 mar 2 ta joyda topshirsiz bo'ladi. Endi bu early bilan regular eshitgansizlar-da bu narsani. Okay. Va birinchisi bizda tugaydi noyabrni 1-sigacha. Noyabr 1-sigacha. Va ikkinchisi yanvargacha. Shu 2 ta oraliq davomida 2 marta topshirsiz bo'ladi. Endi bu 1 yil deganim shu narsani nazarda tutiladi. Agarda siz 11-sinf vaqtligingizda tasavvur qiling, noyabr paytida, keyin yanvargacha juda topshirib olishingiz kerak. Bu narsalarni hammasini. Endi agarda aytaylik siz 9-10 bo'lsangiz, qanaqa qilib tayyorlanishingiz kerak? Birinchi navbatda bu narsani cho'zmang yoki mix-up qilmang. Birinchi navbatda IELTS bilan SAT-ni yaxshi qilib oling, ya'ni tayyorlab oling shu. I qaranglar, bizda masalan 8-8.5 zo'r bu narsalar olish zo'r. Lekin, masalan, endi bu narsa ingliz tili o'zi, IELTS o'zi nima? IELTS bu hujjatda, ingliz tilini bilish hujjati. Aytaylik, sizda masalan 8 bo'ladimi, 8.5 bo'ladimi, yoki aytaylik 7.5 bo'ladimi? Siz shunchaki aytaylik, ingliz tilini yaxshi bilasiz. Bu bitta hujjat xolos. Sizni native'lardan nima ajratib turadi? Ingliz tilini bilsangiz, xo'p, zo'r bildingiz. 7.5, 8, 8.5 oldingiz. Nima sizni native'lardan ajratib turadi? Ularda bunaqa hujjat yo'q. Lekin ularni shundoq ham biladi hamma zo'r bilishini ingliz tilida. Ya'ni aytaylik, SAT ularda ham bo'ladi. Lekin sizni nima ajratib turadi? Aynan sizni application-ingizda boshqa qismlari, test skorlardan tashqari qismlari ajratib turishi mumkin. Essays,
entlatters kısmı. Essays entlatters kısmı bu fakat yine motivational essay emas. Motivational essay emas. Köpçülük ozu motivational essay deydi. Aslında bu nakamaz personal statement. Da, personal statement bu asosiy etilik letter hisoblanadi. Asosiy masalan essay hisoblanadi. Va undan keyin bizda supplemental essays bor. Ya'ni hammada etilik o't specific savollar bor har bir universitetni. I undan keyin bizda letter of recommendation. Ya'ni birinchi navbatda sizlarga aytmoqchiman, agarda hali shu 9-10 sinf bo'lsanglar, birinchidan SAT bilan IELTS'ni сразу же tezroq topshirib olinglar. Chunki keyingi fokus qiladigan narsalar uje sizlar activities bilan aynan essays qismi. Va ko'pchilikni xatosi bor. Aynan bu narsa o'zimda ham xato edi. O'tgan yil o'zi topshirganman. Dekabrda 4-sida o'sha oxirgi latest score olganman. Lekin tasavvur qilinglar, dekabrni 4-sida imtihon topshirganman va undan keyin yanvargacha aytilik, mana anaqami topshirganman. To'g'ri, essayimni yozganman. Va bu narsa juda ham katta xato edi. Nima uchun? Chunki menda o'sha score yaxshi edi o'sha paytda ham. 1500 edi, undan oldim. 1540 olishimdan oldim. Lekin o'zimda ham ozgina problema bor, aynan perfectionist bo'lganim uchun. Aytmoqchi bo'lganim, birinchi navbatda IELTS SAT'dan qutulish kerak, i undan keyin applicationni boshqa qismlariga ko'proq fokus qilish kerak. Shu ikki marta topshirish imkoni bo'ladi, do'z. Shunda lekin ikkinchi marta topshirganlarniki birinchisidan kamroq deyshadi. Lekin masalan, o'sha birinchisi paytida topshirdi-da, lekin ikkinchisiga kelayotgan paytgacha ham ba'zi narsalarga erishdi-da, masalan, nima qilgan yaxshi? O'shanga ikkinchisi topshirgan yaxshimi yo bu narsa qilmoqchi bo'lsa, ilki baribir birinchisi topshirsa yaxshiroqmi? Bizda shunaqa mif bor. Ya'ni etelik odamlar o'ylashadi, birinchisida topshirganda ko'proq etelik sizni application umuman topshirishingizda admit bo'lishingiz percentage ko'proq deb o'ylashadi. Nima uchun ko'proq? Nima deb o'ylaysizlar? Chunki u ikkinchisi topshiryaptimi? U ham u vaqtgacha u bir narsaga erishgan bo'lishi mumkin, deyish ham mumkin-da. Na, tasavvur qiling, endi hamma ham sizga o'xshagan o'quvchi to'g'rimi? Hamma ham masalan etelik birinchisiga uspech qilmasligi mumkin, odam soni ham masalan kam bo'lishi mumkin ikkinchisiga qaraganda. To'g'rimi? Bu birinchi sabab. Va bizga do'sh etgan narsangiz ham to'g'ri. Ikkalasiga ham topshirsangiz bo'ladi. Etelik birinchisiga ham, ikkinchisiga ham topshirish mumkin bu narsa. Vau. Tak, okey. Ikkalasiga ham topshirish mumkin. Lekin o'zingizni qaysi birida eng masalan best applicant bo'laman desangiz, o'shaningizni topshirganingiz yaxshi. Bu narsa unchalik ko'p emas. Aytganimdek, masalan, faqatgina odam soni kamroq bo'lishi mumkin, lekin unaqangi narsa deyarli yo'q. Unaqangi narsa xato o'ylash. Qaysi birida o'zingizni yaxshi his qilib, masalan, aytaylik, yaxshi applicantman deb o'ylasangiz, o'sha paytda demak topshirishingiz kerak. Xo'p, shunda o'sha vaqtda topshirildi, undan keyin shunda 1 yildan keyin sizga kiriladimi? Yo'q, bir xil ikkalasiniki. Xo'p, o'sha vaqtda topshirdi. Xo'p, maktabi bitirilgunigacha vaqt kutiladimi baribir o'sha inski kirishdan oldin? Da, da, da. Endi bizda o'zi ikkita anaqa bor. Uzr, gapingizni bo'ldim, savol berotasizmi? Bo'ldi, gapiraver. Bizda o'zi ikkitasi bor, ya'ni либо siz masalan o'zi kuzgi semestrga, fall semestrga topshirishingiz mumkin yoki springga topshirishingiz mumkin. Lekin baribir ikkalasida ham bir xil. Либо fallga ketasiz, либо springga ketasiz. Kimdirda masalan aytaylik, siz noyabrda topshirsangiz, ertaroq ketadi degan narsa yo'q. Ha, unda uni o'sha kirganingizdan keyingi vaqtda o'sha 11 sinfda qolgan vaqtingiz ham qoladi. U vaqtda nima qotganingiz farqi yo'qmi? Endi universitetga kirganingizdan keyin just chill out. Yo'q, endi masalan aytaylik, bitta narsa bor-da, ko'p studentda. U narsa masalan o'qishga kirib oldi, xo'p grant ham yutdi, i undan keyinchi. Undan keyinchi xo'p ketdingiz. Ketganingizdan keyin nima bo'ladi? Xo'p, sizga grant berilyapti, lekin baribir aytaylik, yashash kerak, boshqa qilish kerak, to'g'rimi? Qanaqadir skill o'rganing undan ko'ra. Xo'p, undan tashqari shu Amerikaga kirsa, lekin kirgan taqdirida ham ba'zida viza ololmaydi deyshadi, shu rostmi? Shu rost. Rost. Achiq haqiqat. Nima qilish kerak bo'lmasa? Xo'p, birinchi navbatda, da, birinchi navbatda endi viza berish, конечно же, bu anaqa. Ko'pchilik masalan eshitgan viza berish qanaqa o'zi protsess bo'lishi haqida ham. Vizani o'zi kimlarga beriladi? Aytaylik, qanaqangi masalan odamlarga beriladi. Viza to'g'risini aytsam, nu lotereyaga o'xshagan narsa. Bu narsani bilamiz, to'g'rimi? Kimgadir masalan aytaylik, joy qolmasligi ham mumkin-da. Lekin o'zi qanaqa hollarda viza berilishi ko'proq mana bu probabilitiesi katta. Mana aytaylik, of course like I'm not sure. Qanaqadir aytaylik joyga beriladi, qanaqadir odamga berilmaydi. Lekin birinchi navbatda siz ularda image yaratishingiz kerak, чтобы siz u yoqqa borib, o'qishni tashlab ishlamaslikka. Shu narsa point. Xo'p, rahmat. Tushunarlimi? Okay.
You please. Early action ge? Yok, yok. Early action ge bitti üniversite kemas. Aha. Yo, unaqa narsa emas. O'zi sizga masalan tasavvur qilaylik, early actionga kirdingiz, universitetlarga topshirgansiz va universitetga kirdingiz. Va o'zingizni ikkinchi marta ham sinab ko'rmoqchisiz, tasavvur qiling-da. Etelik regularda, da? Baribir hamma student shunaqa qiladi. İkincisiga masalan etelik siz yaxshiroq universitetga kirmoqchisiz va o'shandan javobingizni kutasiz, lekin birinchisini sразу tanlab ola olmayapsiz. Vaqt beradi universitet. Obязательно vaqt beradi decide qilishga. Lekin siz college board'dan qidirdingizmi? A universitetga kirish uchun common app ko'p zada. Ah, yok. Early, bize de up to 20 universities, 20 colleges, okay? Yani 20'de maksimum üniversitet, kolejlerge topşırsa bolada. Aynen common app nozu da. Aha, soğalı. Tak, okay, you? Hazır. Aha. Hı-hı. Bitta savolingizni qaytara olasizmi? Bitta qaytarib yuboring. Eshita olmay qoldim. Yo'q, aytgan application point, to'y sectionlarim bor-ku, aynan o'shani hammasiga bog'liq. Lekin SAT yoki IELTS ni o'ziga bog'liq emas. Ko'pchilik shunaqa deb o'ylashadi. Lekin har bittasiga bog'liq va o'shanga qarab turib faqatgina. Ah, interviewga bog'liq da, interviewga ham endi, конечно же, bog'liq, lekin hamma universitet ham masalan interview olmasligi mumkin. Etelik o'zi endi top universitetlarda gapiraman. MIT da interview olish mumkin, interviewsi o'zi bor-da qismi. Lekin ko'pincha interview bo'lmaydi, ya'ni o'quvchilarda. Chunki u yerga bilasiz, juda ham competitive universitetni o'zi, shuning uchun ham universitet bo'lmasligi mumkin. Ya'ni bu faktor qo'shiladi. Lekin interview agar da bo'lmasa, mana bu application'ni 5 ta qismlarga qarab sizdan masalan decide qilinadi. Yana bir savolim bor edi. Men topshirmoqchi bo'lgan universitet shu BI universitet bo'ladi. Agar shu haqida scholarship haqida qisqacha ma'lumot bersangiz, agar bitta informatsiya bo'lsa. BI bu specific universitet, to'g'rimi? Ya'ni specific bitta universitet. Eshitmagan ekanman, shunchaki o'shaning uchun so'rayapman. Universitet tanlashda birinchi navbatda biz nimani consider qilamiz? Universitet tanlashda o'zimizga masalan right university tanlashda. Of course scholarships, right? Chunki international studentlarning hammasiga aytilik scholarship kerak. Bu narsa endi aytilik qanaqadir yomon narsa emas, chunki ekonomika vabshata boshqacha, to'g'rimi? Ya'ni u yerda masalan oylikni narxlari ham yoki aytilik bizanikini vabshe boshqacha qiymat jihatidan. Birinchi navbatda universitetga topshirayotganda nimalarni consider qilish kerak? Of course you have to consider whether the university grants full right scholarships to international applicants. Ya'ni sizda xalqaro studentlarga 100% scholarship beradimi? Shu narsani birinchi navbatda qarashingiz kerak. Ikkinchi navbatda aynan masalan siz qanaqa sohaga topshirmoqchimisiz? Business. Business, right? Okay. Business bo'yicha u universitet yaxshimi? Chunki bizda ba'zi universitetlar bor. Aytaylik, o'zi unaqa nomdor emas, ya'ni o'zi unaqa popular emas, masalan, aytaylik, top 10, top 50 ta emas. Lekin aynan o'zini sohasida, aytaylik, o'sha Amerikada yoki boshqa davlatlarda birinchi yoki aytaylik, top 10 talikka kiradi. Shunaqa universitetlar bor. Aynan shunaqa narsani consider qilishingizni masalan, men xohlardim. Ko'p universitetlarda scholarship 100% yoki 30-50 belgilab qo'yarkan. Bu o'zi nimaga bog'liq? Ko'p nimaga ko'pchilik 100% bera olmaydi yoki ko'pchilik shu 30-40 belgilab qo'yishadi. Aha, aytganimdek, bizda ikkita tipajdagi scholarship bor. Birinchisi bu o'sha merit based, ikkinchisi need based. Bu narsani bilamiz, to'g'rimi? Need based nimaga qarab beriladi? Financial aidga qarab turib, to'g'rimi? A merit based nimaga qarab turib beriladi? O'quvchining yutuqlariga qarab. Shu narsa javob. Ya'ni aytaylik, ba'zi o'quvchilarda unaqangi yutuqlari bo'lmasligi mumkin, ya'ni exceptional, right? A ba'zilarda bo'lishi mumkin. Aynan shu narsaga qarab turib beriladi. Rahmat katta aka. Tak. Okay. So yeah. Wow, wow. Guys, that's such an illogical question. Why? Because SAT так, давайте IELTS'dan başlayalım. IELTS bu şunchaki sizin İngiliz dilini bilish hujjatingiz. That's all.
end of the story, okay? Lekin SAT-ga keladigan bo'lsak, SAT bu sizni umuman olganda o'quvchi sifatida qanchalik oliy ta'lim dasturiga, ya'ni aytaylik high educationga tayyorligingizni bildirib beradigan test xolos. Ya'ni o'shunaqa standart test. A bunisi ingliz til sertifikati xolos. Tasavvur qiling, bu native-larda yo'q daje. Okay? Nima sizni o't realni ajratib turadi? SAT, SAT-dan tashqari yana applicationingizni boshqa partlari. That's all. Yana bitta savolim bordi. Siz aytdingizki, yosh kishidan qoladi deb. Men misolchiman, hozir 11-inchi sinf bo'layapman, topshirsam bo'ladi. Misolchiman, hozir IELTS ham yo'q, SAT ham yo'q, lekin bilimga egamanda. Hozir topshirsam bo'ladi, ha? SAT nima? IELTS qancha? Hali topshirmadingiz-da? Level is qancha? Levelim hozir IELTS deb o'qiyapman-da. IELTS, yaxshi. SAT ni boshlashga levelingiz yetadi, matematikachi? Matematika ham unchalik emas. Matematika unchalik emas. E'tibor beramiz, SAT-ni boshlash uchun bizada как минимум strong intermediate bo'lishi kerak. Or no way. Ya'ni elementary-dan kelishadi yoki pre-dan kelishadi, o'quvchi shunchaki o'zini qiynaydi. Ya'ni bu narsa ingliz tilidan aytganimdek, как минимум strong intermediate va matematikadan keladigan bo'lsak, obviously ozgina bo'lsa ham backgroundingiz bo'lsin. Aytaylik, what at least you have to know, for example, fractions, you have to know equations, right? I'm not saying like quadratic equations, linear equations at least, okay? 6-chi sinfda bilaman bo'lsa bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Tak, boshlash uchun da bo'ladi. Boshlash uchun bo'ladi da. Okay guys, my topic was like how to get 1540, right? Because you guys are interested in like applying universities. Okay, what do you think, guys? Should nima qilamiz? Davom etamizmi yoki birinchi bunimi? Okay. Okay, fine. Davom etamiz bunaqada. Tak. Fine. Okay. Bula birinchi, okay? Okay, keyin Al madrasa o'quv markazida dars berganiz. Shunga shu o'quv markazidagi kurs qancha oyga mo'ljallangan? O'zi qaranglar, SAT ni boshlab turib, o'rtacha o'qish uchun bizda taxminan 5-6 oy o'rtacha ketadi. Masalan, IELTS o'rtacha 4 oy ko'taramu? 5-6 oy. Lekin kurslarimiz bizda intensiv bo'lgani uchun ham 3-4 oy faqatgina. Xo'p, foundation bosqichidan boshlab shu topshirguncha. Ну да, 0 dan boshlab. Endi bizda asosan masalan foundation, keyin SAT deb ketilmaydi. Bizda общий o'tiladi, kursni o'zi 3-4 oy. И level bilan olinadi o'quvchi. Ingliz tili va matematikasi qaysi darajada bo'lish kerak? Ingliz tilisi как минимум intermediate. Как минимум. И математикасы бизада оша хотя бы вот fundamental math skills. Hozir matematika darajam 7-sinf sinfgacha yaxshi, 7-sinf sinfda ham 8-sinf sinfgacha desam ham bo'ladi. IELTS ham 6.5 borsam, qabul qilish na mumkin. Okay. So yeah, fine. Qabul qilish mumkin da. You are raising your hand. Okay? If I'm not mistaken, you are the student of one of the University of America. And right now you are studying. No, but right? I'm not studying. I have no, guys, high education, okay? I have no high education, yeah. Wow. So you are not student of America? Nope. Actually, I got full ride scholarships, but I chose not to study. Wow. But how you did accept, like, can you imagine, like, it is dream for some people to be accepted one of the universities of America, right? So what did you do? Is that matter for you to take an IELTS or to take an SAT for entering that universities? You said this is not like high value for you. Yeah, actually this is. These are the prerequisites of applying to any college, right? Yani bu narsa sizda o talab, minimum talabli universitetga topshirishni. But guys, you have to have like more things to offer. Ya'ni sizda bundan ko'proq narsa bo'lishi kerak, chunki universitetga realni masalan aytaylik full ride scholarship yutishga. Bundan ko'proq narsa bo'lishi kerak. Okay. So yeah, mana endi holatimga keladigan bo'lsak, test score'da menda problema yo'q edi. GPA yoki aytaylik test score'lar bo'yicha bu narsada problema yo'q edi. Mana yana bitta problemam bor edi, bu ham bo'lsa mana essay partim. Aytganimdek, men 2 hafta davomida yozganman xolos bu narsani. Essay aynan. For example, personally my GPA is like good enough. All of them 5, okay. And I've got like special things, and I'm a student of university, some university of Uzbekistan, and I'm going to leave this university. Is that like, can help me, like entering university and leaving it, and entering this living to my resume, I mean. So yeah, you want to drop
out your studies yes. there and then you want to go to the US, right? Yes, exactly. Yani aynan universitetke. Agar da o universitetne endi baribir guys qarayla darajalari bor biz universitetne. Masalan aytelik Amerikada ham masalan universitetlar ko'pchiligi zo'r bo'lgani bilan ochiq tufda universitetlar ham bor-da. Ya'ni bu narsani ham consider qilish kerak ozgina. Aytelik agar o'zingizni sohangizda bu universitet yaxshi bo'lsa, of course like go for it. Tak, nechinchi kursingiz hozir? First. Ah, in this case like unchalik anaqa pitimas. Okay. Yes. So yeah, you can. Thank you. Okay, you. Tak. Yes guys, I will. O'sha Amerikani hamma universitetlari asosan SAT talab qilinadi. Misol uchun SAT talab qilmagan kurslar bor, men o'zimni soham international relations da. O'shanga SAT asosan talab qilinadimi yoki faqat Amerikaga kirish uchun qabul qilishga ham SAT kattaroq o'ynadimi? Aha, bizda ba'zi universitetlarda bilasizlar, aynan Covid'dan keyin, mana bu pandemiyadan keyin ko'p universitetlar test optional degan narsa qilindi, to'g'rimi? Lekin test optional degan deganda ham, lekin baribir bizda SAT muhim rol o'ynaydi hali ham. Aha. Sizni savolingiz tak aynan aytilik, men o'zimni sohamda bo'lsa, SAT topshirmasam ham bo'ladimi deb so'ramoqchimisiz? Ha, shunday deb so'ramoqchiman. SAT bizda standart test. Agarda siz masalan aytilik, medicine ga kirmoqchi bo'lsangiz ham yoki bo'lmasa law ga kirmoqchi bo'lsangiz ham bu narsani farqi yo'q. Topshirishingiz kerak baribir. Ha, SAT va IELTS sertifikati ustunroqmi portfolioga nisbatan? Hamma application qismi bizada bir xil rol o'ynaydi. Masalan, test score'larda aytilik, nechidir foiz bo'lsa, boshqa qismlari ham xuddi shunaqa importance ga ega. Ha, shu boshi aytib o'tdi, shu ko'plar SAT bilan IELTS sertifikati urg'u berib, o'sha portfolio urg'u bermay, hisobli scholarship kam bo'lishi mumkin. Masalan, qanchadir foizgacha, 70%, 60%gacha yutdi scholarship aytib o'tiladiki, ular qarasangiz, asosan shu portfoliosi kam bo'ladi. Agar portfolio yaxshiroq berib, SAT bilan birgalikda uyg'unlashtirib olsa, 100%gacha olish mumkin. Rahmat. 100%gacha olish mumkin. Okay, you. SAT hamma sohaga bog'liqmi imtihoni? SAT masalan aytilik DTMda bizda test bor, to'g'rimi? Aytilik masalan agarda siz matematika aytilik matematika bo'lsa sizda asosiy fan, undan masalan qiyinroq egzimni topshirasiz, to'g'rimi? Lekin bizda yana davlatni testi hisobida aytilik 5 ta fan yana qo'shilgan, to'g'rimi? Общий 5 ta fan, if I'm not mistaken. Like 3 ta mi, xo'p, xullas o'sha. Aytilik 3 ta fan yana qo'shilgan va jami siz 5 ta fandan topshirasiz, to'g'rimi? Va SAT ham deyarli shunaqa. Bu bilan endi taqqoslash biroz noo'rin bo'ladi, lekin umuman olganda SAT ning o'zi bizda standart. Ya'ni har qanaqa fakultetga siz topshirishingiz kerak aynan bu narsa bilan. Ya'ni bu sertifikat bilan. Okay, mikrofon nushoq. Fine, okay. Portfolioga ham orada o'sha urg'u berib ketsa, kattaroq scholarship olish ehtimoli katta bo'ladi do'st. Shunda qanaqasiga o'sha maktabda o'qib yurgan bolangiz o'sha portfolio yasash masalan o'shani bu qanaqadir ishlar qilish kerak bo'ladi. U yosh bolaga nisbatan endi qilish masalan endi e'tibor ham berilmaydi. Masalan YouTube'dan, Instagram'dan narsa qilsangiz ham baribir endi yosh bolada endi qilish qiyin-da, yosh bola deydi-da. Baribir endi miyasi katta bo'lgan taqdirda ham baribir qiyin yosh bo'lsa. Aha, tushunarli. Lekin siz at least qanaqadir volunteering activity qilishingiz mumkin-ku. At least, da? To'g'rimi? Endi men, конечно же, sizdan universitetlar qanaqadir sizdan katta ish qilib yuborishini kutmasa ham, siz masalan, agarda buningizda sizda kamchilik bo'lsa, applicationni boshqa qismlari bilan bu narsani compensate qilsangiz bo'ladi. Masalan, aytaylik, shunaqangi zo'r compelling essay yozing, чтобы aynan bu qismlarida aytaylik, kamchilikroq bo'lgan kamchilik bo'lgan joylari sizda bilinmay ketsin. Tushunarlimi? Ya'ni aytaylik siz agarda portfolioingiz unaqangi kuchli bo'lmasa, o'zi nima sohangiz sizni? Hali sohani tanlamagansiz yoki business, right? Okay, fine. Shu eng asosiy narsa sizda volunteering qilish. Volunteering qilish. Ya'ni aytaylik qanaqadir leadership rollaringiz bormi yoki aytaylik qanaqadir aktivist bo'lganmisiz? Shunaqa. Aha. Okay. So yeah. Biletdilar, o'sha o'qish tashab ketib, kirish etdilar-da. O'qishni O'zbekistonga ko'chirish uchun ham SIT kerakmi yo iloji bormi o'zi bu narsani ko'chirishi? Transferring bo'yicha o'zi unchalik ma'lumotga ega emasman, lekin transferring qilish qiyinroq bizda. Universitetga topshirib ham o'qishdan ko'ra, ya'ni grant yutishdan ko'ra, tak aytaylik, transfer qilish salpal qiyinroq, chunki bizani universitetlarni masalan, ular bilan shartnomasi bo'lmasligi mumkin. Masalan-da. Mumkin emas, to'g'risaroq. Okay. Ya'ni aynan o'qishni ko'chirish, o'qishni ko'chirish. Aha, okay guys. You okay, yeah.
sizga mikrofon kerak emasmi? Okay. ACT haqida bilsangiz, ma'lumot berib o'tsangiz. SAT? ACT. Ah, ACT bilan SAT deyarli bir xil. Ikkalasini ham topshirsangiz bo'ladi, lekin ACT o'zi unaqa ko'p ma'lumot kerak emasmi? Lekin bilgan narsam, aynan ACT bo'lsa, siz ko'proq ta science ga, shunaqa aytaylik, fakultetlarga topshirsangiz ACT kerak. Lekin SAT ham, ACT ham bir xil. Ikkalasini ham topshirsangiz bo'ladi. Masalan, IELTS bilan TOEFL ga o'xshagan narsa. Shunaqa. Rahmat. Так, okay you. A level yoki IB level kerak? Labi? Topshirish uchun. A level yoki IB level so'rashadi universitetda. Aha. Aynan o'zbek studentlariga kerak bu requirement nima demoqchi? So yeah. Nope. Requirement emas. Endi siz aynan aytaylik qaysi narsa bo'yicha A level yoki o'shani so'rayapsiz? Could you please elaborate your question? Masalan, bizda O'zbekistonda 11 yillik sistema, to'g'rimi? Lekin Amerika, Angliyalarda ular 12 yillik. Shuning uchun biz 11-sinf tugatsak, biz Best Foundation universitet kirsak bo'ladimi demoqchiman. Kirayotganlar bor-da, kirsa bo'ladi 100%. Shaxsan masalan, o'zim ham bu yil o'sha University of South Florida plus University of Arizona ga scholarship yutganman. I o'sha yerda masalan kirsa bo'ladi. Masalan, ko'p bizda ketayotganlar, 11 ni bitirib turib, masalan, ketayotganlar. U A level unchalik talab qilinmaydi, yo'q. Endi aynan Amerika universitetlariga yo'q. Keyin topshirish 1-noyabrgacha i 1-yanvargacha dedingizmi yoki undan keyin boshlanadimi? Yo'q. Aytganimdek, o'sha 2 martda aytaylik, masalan, oddiy Westminsterda matematikani entrance examlari bizda 6 yoki 7 ta masalan aytaylik studentlarni imtihonlari bo'ladi-ku, to'g'rimi? 6 yoki 7 masalan qismlarga bo'lib o'quvchini topshirsa bo'ladi, to'g'rimi? U yerda ham xuddi shunaqa, ya'ni 2 ta aytaylik student intake bo'ladi, ya'ni o'sha o'quvchilar topshirsa bo'ladi, o'sha noyabrgacha yoki bo'lmasa yanvargacha topshirsangiz bo'ladi. Lekin agar 11-sinfni bitirmagan bo'lsa, GPA-mizni shunda 9 bilan 10-ni tekshirishadimi ular? Yo, u narsani masalan siz aytaylik, maktabingizni belgilab qo'yasiz-ku, masalan, endi 11 man, keyin expected graduation aytaylik time bo'ladi-da o'zi. Graduation agar time is hali kelmagan bo'lsa, u narsani yo'q. Ya'ni hamma narsani qilsa bo'ladi. Aytaylik, hali siz o'zingizni baholaringizni olmaganmisiz, uni keyin submit qilinadi. Aha. Okay, so yeah. SAT instructor bo'lganingizni so'rayapman. SAT topshirib olish uchun kurslarga borib o'rganish yaxshimi yoki o'zingiz self-study qilgan yaxshimi? Yoki siz self-study qilgansiz va hozir self-study qilayotganlarga qanaqa maslahatlar berasiz? Aha, siz hozir self-study qilgan odamdan plus SAT instructordan so'radingiz. Qanaqa bo'yicha javob beradingmi? Aynan SAT instructor sifatida javob beraymi, kursimga kelindim yoki bo'lmasa aytaylik self-study qilgan odam jihatdan. Okay, fine. Umuman olganda SAT-dan self-study qilish mumkin, IELTS-dan ham self-study qilish mumkin, lekin bundan aynan odamda extra responsibility bo'ladi. Agarda vot realni o'zingizni majburlab, aytaylik, o'zingizga o'sha extra pressure'ni o'zingiz tam individually handle qila olsangiz, da, bu narsani qilishingiz mumkin. Lekin like you have to be like over disciplined, you know. You have to be really like disciplined. Ya'ni o'zingizni bitta disiplina yasab olib, o'shanga follow qilishingiz kerak 100%. Aha. Bula birinchi marta unda kelsiz, malo? Yeah, after him. Yeah, thank you. Portfoliodagi volunteering activities haqida to'liqroq. Aha, volunteering activities endi o'zimizni hozir sharoitdan kelib chiqib aytaman. Qanaqa volunteering activitylar qilsangiz bo'ladi? Masalan, bizda MUNlar ko'p, to'g'rimi? Yoki masalan TEDlar bor har xil, right? You can be like speaker. You can be, for example, like some role, for example, you can be delegate, right, even. Ya'ni bu narsalar endi nimani ko'rsatib beradi? Ya'ni bu narsalar sizni tam leadership roleingizni ko'rsatib berishi mumkin yoki qanaqadir influencerlik roleingizni ko'rsatib berishi mumkin. Aynan endi volunteeringni mashin-mashi narsadan qiling demayman, lekin men sizga primer aytibman hozir bu narsa bo'yicha. Endi yoshni ham hisobga olish kerak. Endi yosh masalan aytaylik, kichkina bo'lsa-da, bular aytganlaridek qanaqadir proyektlar qilib tashlash biroz qiyinroq, lekin at least like you can just try these things, right? Ya'ni MUN yoki masalan TEDlar yoki qanaqadir yana eventlar bor. O'shalarni masalan o'zingiz organize qilsangiz bo'ladi. Labi? Aldasizmi? So yeah, bilib qolsa, lekin shunaqa, endi bilmadim. If like any other country does this. I'm not sure, like except for Uzbekistan, I'm not sure. Like yes, some students do this. Ya'ni ba'zi o'quvchilar shu narsani qiladi. Ishlaganlari ham bor.
Lekin agar da tekshirib qolsa da yaxshimas. Masalan aytaylik, ballarni SAT yoki IELTS ballarini ko'pchilik universitetda self report qilish narsasi bor. Bilasizlar-da bu narsani. Ya'ni universitetlarga birinchi navbatda siz o'zingizni masalan Harvard ga yoki MIT ga o'zingizni aytaylik, ballaringizni prosta tak report qilsangiz bo'ladi o'zingiz. Masalan, men mashincha ball olganman. Aytaylik, mashincha marta topshirganman, shuncha qilganman deb. Bu narsa qilish mumkin. Lekin agarda ba'zi o'quvchilar shu narsada aldasa, aytaylik, u narsa keyin ochilsa, reveal bo'linsa, shunaqangi aytaylik, power board, aytaylik, college board yoki o'sha universitetni qaytib masalan universitetga topshira olmay qoladigan darajada ham borish mumkin. O'shaning uchun lutch aldamagan yaxshi. So yeah. Yeah, be honest, yeah. Okay, you, yeah. I promised. Bir. So yeah. Hop, 10-sinf bitiruvchi talabasi matematikasi nachalning, angliskisi srednya angliski, qancha vaqti bor va qancha vaqti bu ikkita imtihondan qutilib olsa bo'ladi? Hali IELTS o'qmayapti-da? Yo'q, hali IELTS. Ingliz tilini qancha dedingiz? Intermediate-da? Intermediate. Okay. Endi qanaqa bo'lishi mumkin? Masalan, priority-larga bog'liq bu narsa. Aytaylik, sizda tam maktabga borasiz, yana qanaqadir basketbolga borasiz, yana qanaqadir yana boshqa agar activity-laringiz bo'lsa, u narsa qiyin. Lekin sizda faqatgina IELTS bilan SAT bo'lsa, uni handle qilish mumkin. Ya'ni ikkalasini o'rtasida overlapni topib olishingiz kerak. Aytaylik, ingliz tilingiz bor va aytaylik, bu yoqda ham ingliz tili bor. SAT-da ham, IELTS ham, right? Ya'ni agarda siz bittasidan tayyorlansangiz, ikkinchisiga ham obязательно ta'sir ko'rsatadi. Birinchi navbatda o'zingizni o'sha disiplinaga o'rgatib olib, yaxshi study plan tuzishingiz kerak va IELTS-ga aytaylik, IELTS-ga tayyorlanishda yoki SAT-ga tayyorlanishda endi o'quvchining o'ziga bog'liq, lekin o'rtacha hisobda aytaman. Birinchi navbatda o'sha intermediate-dan menimcha IELTS-gacha taxminan 4-5 oy yetsa kerak, right? Okay. Va u oraliqda agarda SAT-ni ham qo'shsangiz, SAT-ga alohida demayman, lekin SAT ham o'zi aslida 4-5 oy oladi-da. Agarda intensivni tayyorlanilsa, har kuni masalan tayyorlanilsa, 3-4 oycha taxminan oladi, lekin studentni leveli pastroq bo'lgani uchun ham bu protsess uzunroq bo'lishi mumkin, ya'ni ko'proq bo'lishi mumkin. Va общий holatda, ya'ni umumiy holatda taxminan 9 oycha o'rtacha hisobda. Yeah. Qancha vaqti bor? 10-chi sinfda? Da, bitiruvchi. 10-chi sinfda. Okay. Imtihonni siz maksimalni lekin dekabrgacha topshirganingiz yaxshi. O'zi bizda SAT-ni imtihonlari bor, bilamiz. Yaqinda kelayotgani avgust va undan keyingisi bizda oktyabr va undan keyingisi dekabr. Lekin dekabrda shoshilib qolasiz. Shuning uchun sizda hozir yana ham ekstra narsalar bo'ladi. Birinchi o'sha SAT bilan IELTS, lekin dekabrda imtihonni topshirmoqchi bo'lsangiz ham boshqa qismlarini ham uje hisobga olishingiz kerak sekin-sekin. Demak, fokus faqat studiyaga qaratib, boshqa aktivitetlarni chetga surib turish kerak. Da. Rahmat. Da, O'zbekistonda Toshkentda registratsiya lekin uje tugagan. Da, joy tugagan, da. Dekabrim tugatdim. Da, tugagan. Chunki bizda ikkitagina test center bor-da, o'shaning uchun ham. Da, 100tadan olsa ham test takerlar ko'p. So yeah, we have lots of. Okay. Tak, orqadagi. Okay, siz. Avvalambor, assalomu alaykum. Men salom shundan iborat edikki. Hozir qarang, SIT'ni faqat chet universitetlarga bakalavr kirishga anaqasiga aytyapsiz-da. Misol uchun, men bakalavr O'zbekistonda o'qiyman, 2-chi kursman-da. O'zim soham bo'yicha magistrda o'qimoqchiman-da, anaqa USA'da. Shunda hozir o'sha o'zim soham bo'yicha o'qimoqchi bo'lsam, magistrga kerakmi SIT? Va keyin SIT'ga qancha vaqtda anaqa qilishimiz vaqtim bor tayyorlanishga? Hozir 2-chi kursman. Darajam intermediate. Shunga nima deb ayta olasiz? Qanday maslahat bera olasiz? Keyin o'zim jahon tillarida o'qiyman, ingliz tilini yo'nalishim, matematika menga mutlaqo-da. Shunga kerakmi yo'qmi? Aha, agarda sizda bakalavriat bo'lsa, SAT yo'q. SAT kerak emas. Sizga boshqa examinationlar kerak. Ular ham sizda masalan GMAT yoki GRE. Lekin sizga GMAT kerak, chunki GRE o'zi topshiriladigan joylari bor. Ya'ni agarda siz science fakultetlariga ko'proq topshirsangiz, GRE sizga ko'proq kerak bo'ladi. Unda ham o'sha grant yutsa bo'ladimi? GRE bilan? GMAT bilan-da? Ya'ni grant bilan o'qimoqchi bo'lsa-da? Aha.
o'shanda siz aytgan narsa kerak bo'ladi. Da, yutish mumkin, lekin agarda endi magistratura haqida hali unaqangi ko'p ma'lumotga ega emasman, chunki hech hali ishim tushmagan. Tushmasa ham kerak hali ber. Hop, umuman olganda aytmoqchiman, magistraturada menimcha aynan shu applicationlar uje sal par kengaysa kerak. Application nima bu sectionlari biroz kengaysa kerak, chunki siz uje u yerga professionalroq bo'lib topshirasiz-da, to'g'rimi? Ya'ni siz o'zingizni educationingizni yana ham katta aytirganda topshiring. Ya'ni yana ham professional qilganda topshirasiz. O'sha siz aytgan shu GIE haqida ma'lumot bera olasizmi? Ya'ni magistrga sat kerak emas-ku? O'shanda siz aytgan narsa haqida ma'lumot bera olsangiz demoqchi edim. GMAT haqidami? GMAT haqida to'g'risini aytsam to'liq ma'lumotga ega emasman. Shuning uchun ham SAT maksimal. Okay. So yeah. Rahmat. Так. Okay girls. Please. Yeah. Tutor bo'lish uchun SAT kerak. Aynen nima bo'yicha? Siz dars o'tasiz-ku ingliz tilidan. Ingliz tilidan dars o'tish uchun tutor bo'lmaysiz. What do you think students? Ustozni SAT balli qanchalik ta'sir qiladi? Masalan, aytaylik, qanchalik o'quvchida loyalty hosil qila oladi? Ko'p-da, ko'p-da. Qayerga bormay, masalan, aytaylik, birinchi navbatda sizdan SAT so'rashadi, da? Birinchi tam aytaylik student kelgan paytda ham SAT qancha o'zi deyshadi, da? Okay. Fine. Essay'ga 2 hafta anaqa sarflaganman deysiz, o'zi umuman qancha sarflash? O'rtacha 2-3 oy. Lekin agarda siz yana ham tam zo'r qilib yozaman desangiz 3-4 oy. Chunki qaranglar-da, masalan, bizda birinchi navbatda ideyani brainstorm qilib olish kerak. Ya'ni you have to be really guys specific enough about like what you want to express about yourself, right? Ya'ni aynan o'zingiz haqingizda nimani gapirmoqchisiz? Bu bo'lishi kerak, sizni application processes aynan boshqa qismlardan farqli o'laroq bo'lgan narsa bo'lishi kerak. Ya'ni masalan, aytaylik, xo'p, siz test skorlaringiz aytadi, qanchalik darajada tam intelligent bo'lganingizni-da. Yoki aytaylik, masalan, sizni honors and awards-laringiz aytadi, qaysi masalan joylarda sizni strong pointlaringiz borligini, ya'ni strong area-laringiz borligini. Yoki sizni activity-laringiz etishi mumkin, qaysi masalan aytaylik, nimalarga qiziqishingizni. Lekin aynan shu application-ingizni mention bo'lmagan joydan siz aytishingiz kerak aynan o'sha essayingizda. Asosan o'zingiz haqingizda. Personal statement o'zi haqida. Nima uchun universitetni tanladingiz? Tipa why us degan essaylar obязательно har bitta universitetda, ну, обязательно emas, ko'pincha 90% holatda universitetlarda bo'ladi. Nima uchun bizni tanlading degan universitet? Это essay. Recommendation letter u nechtagacha bo'lishi kerak? Recommendation letter bizda o'rtacha hisobda 3-ta. Ya'ni bittasi sizda school counselordan olinadigan, ya'ni aytaylik, maktab bizda unaqa odam yo'q, qiziqib bizda unaqa odam yo'q O'zbekistonda. Sizni zauchingizdan masalan olinadigan essay letter bo'ladi va sizni bitta science teacheringizdan va bittasi o'sha humanitarian ustozingizdan olinadigan essay bo'ladi. It depends, we have word limits. Ya'ni bizda o'z word limitlar bor. Personal statement mi yoki recommendation letter mi? Personal statement taxminan 600 yoki 650 ta bo'ladi. Like I am terrible with the numbers guys, with remembering the numbers, okay. Farqi ko'p. Ya'ni recommendation letterni sizga ustozingiz yozib beradi, tavsiyanoma. Yeah. Okay, please give it her. Okay. Like as you have mentioned, we should start like writing an essay just 3 or 4 months before the application, yeah. But actually like Common App opens I think in October, yeah? Like and the essay topics will be available just in this month, and how can we like catch up to write this, or are there any essays available topics, I mean? So yeah, yes we do have Common App-ga. Agarda hozirdan ham o'sha kirsanglar, bizda o'zi Common App-ni общий aytaylik, essay anaqasi topshir, то есть общий bitta application qismi bo'ladi. Bu degani, общий universitetlarga hali aytaylik specific, siz universitetga hali topshirmadingiz, lekin birinchi account yaratilganda уже ko'rib chiqsangiz bo'ladi, nima savollar sizdan so'raydi. Ya'ni essay-ni aytaylik partlari ham bor. Keyinchalik agarda vot universitetlarga topshirayotganingizda, уже sizda savollar yana ham aytaylik ko'payib, qanaqadir expand bo'lishi mumkin. Ya'ni university specific questionlar bor bizda. So then we can start writing an essay for personal statement from right now. Like yeah, you can. We even have topics. Just Google them. We even have topics. Okay. Yo, Common App anaqasi ham bor. Website o'zi platforma bu narsa, lekin anaqasi ham bor, menimcha tak app ham bor. Yes, we do have. Probably. Okay? Yeah. Oh, okay, sorry, one more question like in order to start like the essay,
in order to make it more like effective, or do you have like a website or something that teach how to write a personal statement? Так, веб-сайт yoki tutorial demoqchimisiz? Aynan o'shani nope, actually what you can do is you can just like analyze the essays that were successful, right, in application. Просто analyze qilish mumkin, keyin kimdandir so'rashingiz mumkin. So yeah, that's it. Anaqa o'sha universitetga extra language anaqasi ta'sir qanchalik katta bo'ladi? Extra language na? Yes. No, extra language bu sizni qanchalik aytilik o'sha qanchalik sizni aytilik bilimingizni yoki qiziqishingizni ko'rsatib berishi mumkin. Lekin endi qanchalik ta'sir bo'ladi? Endi sohangiz qanaqa o'zi? Biznesda, misol uchun Amerikaga biznes bo'yicha topshiraman, lekin koreyski yozib san bilaman, misol uchun topikim bor. Ahamiyati bo'ladimi? This is like specific question. Masalan, aytilik men IT-ga topshiraman de, xo'p men basketbol o'ynasam qanchalik ta'sir bo'ladi degan narsa. Chunki o'tgan safar Umidjon Ishmuhammedov aytdilar, o'sha ekstra langa ham o'tadi dedilar, o'shanga aytmoqchiman. Da, u narsalar qanaqa o'tadi? Aytilik sizni u narsangiz bilan qanaqadir alohida qilib qo'ymaydi. Lekin siz qanchalik o'zingizni o'sha da, qanchalik o'zingizni well-rounded bo'lganingiz bilan asset bo'lishi mumkin. Ya'ni siz o'shandan ajralib turishingiz mumkin. That's the thing. Tushunarli? Bir o'rni bera olaydim, misol uchun o'zi ko'pchilik o'g'il bolalarni GPS past bo'ladi, o'shani so'ramoqchiman-da. Okay. GPA ni o'rniga demoqchisiz-da? Ilik qanaqa? GPA pastroq bo'lsa, o'sha bilan tekislarsa bo'ladimi? So yeah. Unchalik men bu bog'liqlikni ko'rmadim, lekin agarda applicationingizni biroz qismida, aytaylik, biror qismida o't problema bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qismini strong qilishingiz orqali da compensate qilib bo'ladi. Yeah. Okay. Так, okay. Да, yeah, that boy, please. IELTS 8-8.5 bilan ham grant yutsa bo'ladimi? Labib? IELTS 8-8.5 bilan Amerikaga grant yutsa bo'ladimi? Faqat shu bilanmi? Without SAT you mean? Yes. That's a problem. That's a bit of a problem, yeah. Ya'ni bu narsa sizda o't problema bo'lishi mumkin, chunki nimaga? Aytganimdek same thing, right? Ya'ni sizda hop IELTS is bor. Hop bu ajralib turadigan aytaylik sizni areas mi? Nope, yeah. Native-la masalan aytaylik undan yaxshi olishi mumkin-da. Endi to'g'ri international bo'lgani uchun ham sizni consider qilishi mumkin yaxshi applicant sifatida, lekin faqatgina IELTS-ni o'zi bilan nope. Like, da. Grantsiz o'qisa bo'ladi, lekin Amerikada. Grantsiz da o'qisa bo'ladi, lekin bilsangiz kerak kontraktlarni, da. So, yeah, you know this, right? Yeah, okay. O'qisa bo'ladi. Tak. Okay, birinchi marta so'rayotgan odam bo'ladim, da. Okay. So, yeah. SSA haqida ma'lumot bera olasizmi? SSA. Tabi? SSA. SAT nozi da? Yo, SSA. SSA. SSA, right? Yo, SSA. SSA. About accounting? No. Guys, I have no background in this. Like, yeah. Yes, I am well rounded, but not that much. Ya'ni to'g'ri, men ham ko'p narsadan anaqam bor, lekin unchalik emas. Okay? So, yeah. You okay? Fine. SSA. So yeah. Hozir interesting. Suhbatimizni boshlaganimizdan beri juda ko'p mumkinlar ko'pda. Bu bizga yordam berishi mumkin, bu sizga yordam berishi mumkin, lekin exact bo'ladigan narsa, aniq mana shu narsa sizga konkret olib kirib ketadigan narsa SAT va IELTS'dan tashqari nima? SAT va IELTS'dan tashqari birinchi navbatda sizni fokus qiladigan narsangiz bu essay part. Essay recommendation letterizni compelling qilib yozing. Undan keyingi narsa extracurriculars. Ya'ni masalan aytaylik, to'g'ri, siz masalan bir vaqtni o'zida qanaqadir sport bilan yoki qanaqadir musical instrument, ya'ni qanaqadir narsa qila olmasligingiz mumkin, lekin o'zingizni qanaqadir hobbingiz bo'lishi shart. Hobbingiz bo'lishi kerak. Keyingi narsa bu honors and awards. Lekin ko'pchilik studentlarda masalan bu narsa bo'lmasligi mumkin. Yana mumkin bo'lmasa. So yeah, yes. Ya'ni bu narsa aytaylik bo'lgani yaxshi. Lekin bo'lmasa boshqa aytaman-ku, aytaylik, boshqa application aytaylik sectionlaringizni strong qilishingiz kerak. Birinchi navbatda rol o'ynaydigan narsa bu o'sha essaylar, ya'ni to'g'ri, test skorlaringiz. Bu narsa o'zi nimaga kerak test skorlar? What do you think, guys? Okay, we have IELTS, we have SAT. Saralab oladi, yes. Tasavvur qiling, masalan, MIT ning o'ziga 35 mingta, if I'm not mistaken, yes, 35 mingta student topshiradi. Har bittasini essayini ochib, o'qib, o'tirishga vaqt bo'ladi, masalan, admissions officerlarni. Nope, right? That's why let's be specific. Birinchi navbatda, hop, SAT-laringizni yaxshi qilib olganingizdan keyin, obязательно essayingizga fokus qiling.
Hop, undan keyin yana nima ajratib turish mumkin? Portfolio. Portfolio haqida menimcha qanaqadir tushunchaga ega bo'ldinglar. I hope at least, right? Okay. Aha, savolingiz tugadimi? Javob olmadingiz lekin, right? Yo, oldim, faqat qandaydir 100% emasdi. Aha, 100% emas. Okay. Davom etira olasizmi hatto bo'sha savolingizni? Yana aynan nima soq anaqasini bilmoqchisiz. Okay, nima lekin yana specific emas. Okay. Aytaylik, bir inson Amerika universitetlariga yoki umuman aytaylik dunyo bo'yicha universitetlarga topshirmoqchida, ko'pchilikda different har xil qarash borda. Kimlardir aytadiki, Yaponiya universitetlariga yoki Koreya universitetlariga SAT kerak emas degan tushuncha bor. Bu aynan to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Qarang, universitetning o'zini requirementlari bor, to'g'rimi? O'zi SAT o'sha aynan Amerikaning o'zining imtihonida, College Board masalan Amerikaniki. U universitetlarga SAT-ni masalan ochiqdan-ochiq require qilmasligi mumkin. Aytaylik, masalan, Koreyaning yoki qanaqadir universitetda. Lekin agarda uni topshirsangiz, sizni probabilityingiz katta bo'ladi, yuqori bo'ladi. Aynan SAT-ni topshirsangiz. Ya. Endi bu narsani masalan, aytaylik, siz shunchalik shansga ega bo'lasiz, 70%, 90% shansga ega bo'lasiz deb ayta olmayman, chunki bu narsani o'zi, ya'ni exact narsa emas. Masalan, aytaylik, kim zo'r universitetga kirganlardan so'rang, kim biladi masalan 100% nima uchun kirganligini? Ya. Xo'p, masalan, test skorlari yaxshi bo'lishi mumkin. Yana nimasi bo'lishi mumkin? Masalan, 1600 SAT olgan, aytaylik, 9 IELTS bilan topshiradigan universitetlar, o'quvchilar kammi? Nope. Nope. We have many of them in like whatever university you choose. We have many of them. Right? That's the thing. Okay. Menda savol bor edi. Shu men bu universitetda o'qiyman-da, 3-chi kurs. Universitetni bitirib yana bakalavrga topshirmoqchiman Amerikaga. Bunda portfolioga universitetda o'qiganligim, universitetda nimadir yutuqlarga erishganligimni qo'shsam bo'ladimi bemalol? Siz hozir qo'shimcha yana bakalavr o'qimoqchisiz-da yoki tashlab ketib o'qing? Yo, bakalavr o'qisam deyapman-da, yana yoki magistr tanla olmayapman ikkalasini. Aha, tushunarli, tushunarli. Ну, конечно же, yordam ber. Agarda siz aytaylik, tashlab ketgan bo'lsangiz, yo, tashlamaganman, o'qiyapman. Tashlamagan bo'lsangiz-da, o'qigan bo'lsangiz-da yordam berish mumkin. Qanaqadir aytaylik, u bo'yicha yutuqlarga, chunki tashlab ketsangiz yoki tasavvur qiling, bunaqa qilishadi o'quvchilar. Birinchi kursda, xo'p, yaxshi o'qishadi, i o'sha ustozlardan rekomendatsiya olib, u yoqni tashlab universitetga borishadi. Can you imagine this? Can you imagine this? So yeah. Okay, girls. Okay. Assalomu alaykum. Men ham insta o'qiyman, hozir 3-chi kursman. Men ham qaytib yana bakalavrga topshirmoqchiman. Shunda men GPA aytvasku, instiga GPA-ga qaraydimi yoki de maktab bilan kollejga? Agarda bakalavrni tugatsangiz, o'sha bakalavrdagingizga qaraydi. Ну, lekin qarang, agarda siz yana bakalavrga topshiraman dedingiz, magistratura emas. Unda men bu maktabni baholari ham konsider qilinishi mumkin. Ya. Ну, o'zi kollej qarang, nechinchi sinflarni qamrab oladi? Nechinchi sinflarni qamrab oladi kollej? 10-11 da, o'zi asosan shuni so'raydi, sizga kerak emas tam 4-5 sinfdagi baholaringiz. No need, ya. Baholarmi? Baholar anchagina muhim. O'zbekistonda emas, lekin u yoqda anchagina muhim baholar. Chunki endi ular predict qilishadi, like they suppose, right? Like education system is hard, right? Ya'ni ular o'ylashadi, chunki education system hard. Ya'ni ularda masalan nimani hisobiga bu narsa? Ularda qiyin darsliklar bor-da, AP darsliklar bor, right? Ya'ni ularda GPA-si ham bizda weighted bo'ladi ularda. Ya'ni aytaylik, og'ir fanlarning hisobiga, right? Ya'ni o'shaning uchun ham ular GPA-ni ko'p consider qilishadi. So, yeah, lekin bizaniki ham shu bilan GPA-imiz muhim. Yo'q, siz topshirayotgan paytingizda 9, 10, 11 college board agarda anaqani common app ni o'zini ham qarasangiz shunaqa. Siz hali endimi? U narsani qarang, aytmoqchiman-ku, expected graduation date bo'ladi-da o'zi. Va o'shanga qarab turib sizdan so'raydigan narsalar bor, ya'ni algoritm o'zgaradi. O'sha anaqani o'zida, platformani o'zida. Shu narsa. Okay. Aha, okay. So yeah. Mhm. Endi bu narsa qarang-da, GPA-ingizni qanchalik ta'siri bo'lsa, bu narsa ham masalan muhim rol o'ynaydi. Aytaylik, qizil diplomni qancha ta'siri bor degan narsa-da bu narsa, to'g'rimi? O'sha qizil diplomga qancha ta'siri bor degan narsa GPA muhim rol o'ynaydi. GPA muhim.
So yeah, finally, right? Okay. Mm-hmm. Okay. So iboratki, hozir O'zbekiston universitetlariga asosan qabul shu iyun-iyul oylarida bo'ladi, to'g'rimi? Okay. Shu chet el universitetlariga asosan qaysi oylarda qabul qilish shu qabul boshlanadi? Aytganimizdek, noyabrning 1-sigacha, yanvarning 1-sigacha. Ну, ba'zi universitetga bog'liq, aytaylik, yanvarning 3-sigacha, 5-sigacha bo'lishi mumkin, lekin o'rtacha hisob shunaqa. Noyabr, yanvar. Okay. We are guys finishing this session. Okay, one last question. Yeah? Yeah, let's make it last one. Guys, after this, yeah, we might have some time. Okay? Okay, yeah. Okay. Yeah. Mana shu Habib Aylsan shu kamida 6 yarim olsam nimaydi MIT qabul qiladi eshitdingmi? Aha. So yeah, endi qaranglar bu narsada aytaylik, xo'p, studentda ko'p masalan aytaylik, o'zini yutuqlar aytaylik, mana shu aynan academic achievementlari bor, to'g'rimi? Aytaylik, IELTS bo'yicha, SAT bo'yicha bu narsa zo'r. Lekin universitetga qanchalik contribute qila oladi? Overall, mana shu narsa consider qilinadi. Okay? Endi aytaylik, Habib Nurmagomedov o'sha xo'p, aktyor, universitetga borgandan keyin nimadir narsani contribute qilishi mumkin-da? So yeah, prosta aytmoqchi bo'lganim, aynan sizni contributioningizni qanchaligiga qaraydi testlaringizdan tashqari. Okay? You got the answer? Ha, got it. Sure. Okay. Fine. Tak, bizani uzoq kutilgan sessionga kelyapmiz. I hope it is going to be visible, okay? I hope so, yeah. Fine. Unaqada, demak, SAT haqida gaplashamiz. Kelinglar birinchi bo'lib score distribution haqida gaplashsak. Tak. Fine. Okay. Birinchi navbatda bizda o'zi bilasizlar 1600 ball bor, lekin o'sha 1600 ball bizda maksimum. Ko'pchilik qanchalik, masalan, aytilik, bu narsa baholanishini bilmaydi. Tak, okay. We have 800 and 800, right? Wow. Tak, okay. Probably I'm going to do this. 800. Okay, guys, let's call this like math section and let's call this English section. Okay? Так, my handwriting is awesome, guys. That's why please get used to this, okay? Так, fine. Okay. Math-ga keladigan bo'lsak, так, bizda matematika bo'yicha o'zi ko'pchilikni experience bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni masalan, maktabda o'qiganmiz, like this is normal thing for us, right? Faqatgina bitta, ikkita qo'shimcha mavzularni agarda masalan, yana ham o'rganib tayyorlansangiz, this is going to be like normal thing, okay? Ya'ni bu bo'yicha aynan 750 plus ball olishingiz mumkin, agarda siz yaxshi tayyorlanib, ko'proq practice qilib, masalan, har xil savol turlarini ishlab ko'rsangiz, right? You can. Okay guys, let's talk about English parts. Okay? English qismida bilamiz, 400 bo'yicha aynan o'sha writing'ga ketadi. Okay? Writing and then 400 bizda what reading'ga ketadi. Так, here guys, let's make a bit of a calculation, okay? Endi shu joyda kelinglar ozgina masalan calculation qilamiz. Writing qismida bizda 44 ta savol bor, right? Bu narsani bilamiz. Так, bilmaganlar ham bor, fine. 44 ta savol bor. A bu aytaylik reading qismida bizda 52 ta savol bor. Okay? Так, then tell me guys, which part is more promising? Ya'ni qanchaligi ko'proq bizga aytaylik score berishi mumkin? Qaysinda masalan? It's writing, guys. Qaranglar, 44 ta bizda bor, 400 ball maksimum, right? 52 ta bizda bor, 400 ball maksimum. If you like even divide this, it's going to be like much larger, right? Tushunarlim? Ya'ni aynan writing qismida bizda. Okay, guys, then tell me, what about the difficulty level? Qiyinlik darajasi? Sure, right? For sure, the most painful point for like most students is reading, right? Chunki bizda birinchi navbatda text o'zini tushunib olishingiz kerak, ikkinchi navbatda bizda eng stressful narsa bu time management, right? Can you guys imagine? Okay, you have been doing, for example, you have been solving IELTS reading questions, right? For 60 minutes and these were only 3 passages, right? What about the SAT? So yeah, and only 40 questions, yeah. We have 5 passages with amazing difficulty level, right? Plus, guys, we have like 65 minutes, like 5 minutes more, right? But 12 questions extra and 2 passages extra. So yeah, this is the thing, guys, amazing. Так, окей. Келеле енді мамына нәрселе, бұны ем айнан мамы expected score-ны елшіміз мүмкін. Fine. The average score that students can take if they, for example, like use like right strategy and etmoqchiman. Вот agarda writing bo'yicha, reading bo'yicha agarda student yaxshi strategiya ishlata olsa,
we can have, for example, guys, 350 plus. Okay? 350 plus bal olish mumkin bu narsadan. Agar da yaxshi masalan aytilik tayyorlana olsa. Nima u yaxshi narsalar, guys? Birinchi navbatda we have what? Birinchi navbatda aytganimdek grammar bo'yicha o'zingizni yaxshi aytilik tanishtirib chiqish. Ikkinchisi, guys, bu strategies. Ya'ni har bir masalan savol turida bizda strategiya, guys, rol o'ynaydi. Va agar da siz o'zingizni aytilik yaxshi tayyorlana olsangiz, bu narsani olish possible. Okay? Так, reading haqida. Guys, what do you think? Which is the possible score here? 300 plus? I think you're a bit exaggerating, right? Ancha ozginani ko'pirtira olasiz. Okay guys, prosta mana bu narsani qaranglar-da. Writing bu o'rganib yodlab oladigan narsalaringizda, ya'ni bu narsani ozgina praktika qilsangiz chiqib ketadi. But guys, reading is like progressive thing, you know? Yeah, давайте вот 250 deya qolaylik. 250 plus. So yeah. Okay guys. You ready to calculate? Okay. Fine. 750 plus this 350. It's going to be 1100, right? Okay. Then we have 250. It's going to be 1350, right guys? This is like the average score that student can take, okay? And this is with big plus. Okay guys? Yani bu narsa bizda agar da yaxshi tayyorlansangiz normal etilik bal hisoblanadi. This is the average score that you can take. Okay? Aha, labi. In 4 months with intensive training. Bu, guys, average score. Aytilik, o'quvchi bazda tanga sabab qotdi. Bazda aytilik narsani mavzuga yana qayta-qayta boryapti. So, yeah, guys, this is the average score. Agar aytilik, if you are, for example, let's say fast learner, right? You can just exceed the score. For example, 14 plus, right? You can. Yeah, guys, you can. Okay. Так. И давайте вот специфик нәрсәләр хакында гаплашырык. Writing-дә иң асосы әйткәнемдек, беренче набатта бездә grammar. Grammar-ны кандай ятлаш кирәк, guys? It's not only about like referring to tenses, right? Яни бу фақат кина бездә әйтәлек заманланы оқып чыгыш, яки әйтәлек grammar кайдаларын ятлаш эмас. No, this is not the thing, guys. Бу бездә иң асосы нәрсә беренче набатта гапларны кандай тугры тузыш. Etelik masalan etelik gaplarni qandoq analiz qilish. We have guys like you have to refer to the very beginning. Ya'ni birinchi navbatda sizlar juda ham boshiga borasizlar. Tamam, o'zbek tilida so'z turkumlari aniqlovchi to'ldiruvchi shuna narsalar bor-ku-da. You have to refer to these things. Ya'ni shulardan boshlashingiz kerak. No, bu nimaga? Like guys, boshida etelik man like I made lots of research. Ya'ni boshida juda ham ko'p research qilganman aynan grammarni o'zini yodlash uchun. Okay? И undan keyingi narsa keladigan narsa strategies. Guys, aytganimdek, bizda o't SAT writing-ida o'zi naqalar bor, ya'ni savol turlari, aytilik qanaqadir so'raydigan narsalari bor. Birinchi navbatda hop grammar. We are done with the grammar, guys. I'm not going to like repeat my words again, okay? Так, birinchi navbatda o'sha writing bo'yicha, okay? This is grammar, guys. Okay? Second thing, guys, is coherence, okay? Guys, this is not coherence and cohesion in IELTS, okay? Так, fine. Яни бу нәрсе айнан идеяларны боглаш. Yes. This is correct. Яни идеяларны боглаш. Хоп, бездә introduction буладымы яки мәсәлән adding deleting буладымы яки мәсәлән paragraph яки әйтик sentence replacement буладымы like you have to do these things. Так, үченчесе бездә diction and clarity, яни vocab questions, okay? Так, diction, okay. Now, let's keep it this way. Fourth thing, guys, what do you think? What is this? What might be this? Okay? Так, okay. What? Lexical, what was this? What was this? Diction, right? It is about like lexical resource or something. Okay? What? No, guys, comprehension is like everywhere, right? Yani hamas the comprehension bor. Yani ing asosi mamba coherence the comprehension bor. Okay, guys, what do you think? Do you believe the SAT like really asks you about the style and tone of the questions? Yes, guys, it does. Bizani questionlarda paragrafni o'ziga qarab turib, style and tone kabi savollar bo'lishi mumkin. Tasavvur qilinglar, for example, так, hozir buni yozib qo'y. Style and tone. Fine. For example, let's say, for the entire paragraph, I've been telling like, you have to do this, like, you have to do this, you have to do this, like, you see, like, I'm only talking to the second person, right? Yani faqat kinaman ikkinchi shaxs odamga qarab gapiraman, okay? Xo'p, iman to'g'ridan-to'g'ri keyingi gapimda o'tib ketdim.
Like, uchinchi odam deytilik. Uchinchi odam deganim qanaqa? It's like too formal, right? Ya'ni aytilik, agarda kimda-kim shunaqa qilmoqchi bo'lsa, bunaqa qilishi kerak deb ketyapman. You see? Xo'p, stilga tushadimi hozir bu narsa? No problem. So yeah, this was just like bittagina misol edi. Style and tone da asosan sizda attitude-ni, pattern-ni va formality-ni tekshiradi. Eng asosiy narsa. Yeah, you can take photos of this after, okay? Fine. Fifth guys, what do you think? Oxirgisi. This is the last one, okay guys, I promise. No, guys, qaranglar, men hozir sizlardan savol turlarini so'rayotganimda sizlar menga nu soft skill-larni aytasizlar. SAT umuman olganda men bunaqaga kerak bo'lgan. Okay guys, the fifth one is infographics. Okay. And this is not mantiqi. Okay guys, you have the experience with the graphs, right? In IELTS writing task 1, right? Ya'ni bu narsa bor sizlarda. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim qaranglar, infographics is like info plus graphics. You have the information in the passage. Yes, yes, yes. You are going to have kind of graphs. But guys, lekin ko'pchiligi masalan aytlik, ba'zida sizlarda graph bo'lib qolishi mumkin, which is like totally different from that of an IELTS, okay? Ya'ni bizda IELTS nikidan ko'ra totally different graphlarni berishi mumkin. That's the thing guys. Ya'ni bizda shu 5 ta narsa aynan writing ni o'ziga tegishli. Writingdan agarda master qilmoqchi bo'lsangiz, aynan shu 5 ta question type-ga, demak, focus qilishingiz kerak. This is the thing, okay? So yeah guys, guys, are you ready for the reading section? Okay, fine. Let's talk about this. Tabii? Yes. La orqasiga aylantiramiz. So yeah, fine. Okay. Yeah, that's fine. Okay. Okay. Так, thank you. Yeah, you can. Так, okay guys, readingga keladigan bo'lsak, readingda o'sha ikkita narsa bor, comprehension haqida. Like I've already talked about this, right? What about strategies, yeah? Да. Да, yo, просто standard American grammar, yeah. O'qanday, okay guys, for example, look, bizada endi standard American grammar deganimizda, like there is no that great difference. Prosta standard American English demoqchiman. Ya'ni bizada bu narsa qanaqadir farqli narsa emas, ya'ni Britishdan yoki Australiyadan aynan mana bu grammar bo'yicha. Okay? Masalan, bitta ikkita mere joylarida bo'lib qolishi mumkin. Aytaylik, o'zi normal holatda bitta misol aytaman, okay? Let's say we are having two sentences here, okay? Ya'ni bizada ikkita aytaylik sentence bor. Okay. Masalan, etilik qanaqadir sentence tuzish kerak. Okay. I am preparing. Okay, for the SAT. Okay. I'm preparing for the SAT. Virgul. For I want to study. Let's say abroad, right? Okay guys, o'zi vot aslida bizda masalan aytaylik, men bitta for dan tashqari yana and yoki boshqa conjunctionlar ham kelishi mumkin. Bu bittagina anaqa, to есть bittagina misol guys. Tasavvur qilaylik, bu yerda masalan for yoki boshqa conjunctionlar ham bor aytganimdek, but and we can have like so, right? Ba'zi hollarda aynan o'sha and dan oldin yoki aytaylik shunaqangi conjunctionlardan oldin ba'zi holatda qo'yilishi kerak emas. Okay? Ya, to есть ba'zi hollarda nima demoqchiman? Ba'zi hollarda qo'yiladi, ba'zi hollarda qo'yilmaydi. Shunaqangi kichkina mere joylari bo'lishi mumkin. Okay? You got this? Да. Ага. No, virgul nozi demoqchiman, komma. Да, komma. Ну, aytganimdek, вот, unaqangi katta farqi yo'q, katta farqi yo'q. Просто standard American English deganimda, it should not be that formal and it should not be that informal, okay? It has to be somewhere in between. You got this? Так, бу нарсаны өзі writing қысмыда айнан өзі тоқталып өтіш керек. Ну, лекен, в общем, әтелік бу нарса standard. Okay, this is the standard. Okay. Reading қысмыға келадыған болсек, демек, бірінші набатта бізді comprehension. Ва айнан SAT-ге таярлан өткен еледі, бу нарса сіледі тахминан 2 ойна олышы керек. Okay, you have to, like, improve this for, like, 1.5, okay, 1.5 until, like, 2. Months, okay? И undan keyingi focus qiladigan narsalar sizlarda what strategy? What is strategy, guys? In SAT reading, we have yeah, like strategies. For example, read the passage first and then turn to the questions, for example, right? Yeah? Да, стратегиялар да.
strategies dedik. Endi bu narsa luboy bolishi mumkin. Masalan, aytaylik question types, like tips and tricks of dealing with them, right? Like we can have guys strategies like whatever, so, okay? Ya'ni birinchi aytaylik passage'dan boshlagan aytaylik question ga o't yoki question'dan boshlagan passage ga o't. It depends, guys. Ya'ni strategiya bizda aynan SAT'ni o'zida is so subjective. For example, let's say I have tried two strategies. What one? O'zim aynan ikkita strategiyani ham qo'llab ko'rganman. Aynan SAT readingda. Okay? Birinchisi, the first one was, guys, like going to the passage first, like reading this for 3 minutes. Not 3 minutes, guys, 2.5 minutes probably, okay? Yani 2.5 minutda passage'ni o'zini bitta o'qib turib, tez o'qib skim qilish, чтобы tushunmolish asosiy ideyasini. And then, guys, going to the questions and then quickly like answering to them. Okay? Bunaqa ham qilib ko'rganman. Lekin, guys, like this was not my thing. Yani bu narsa mana narsa emas edi. То есть etmoqchi bo'lganim bu narsa bu strategiya menga ishlamagan. Va aynan SAT readingda yes we have like lots of books. We have like lots of things, right? Ya'ni har xil veb-saytlar bor, boshqalar bor. Yoki bo'lmasa aytaylik someone is learning with the tutor, right? Ya'ni kimdir aytaylik o'sha SAT'ni tutor bilan tayyorlanadi. However, guys, look, in SAT we have lots of strategies and they are so subjective. Nima uchun? Chunki ba'zilarga tushishi mumkin, ba'zilarga tushmasligi mumkin. O'shaning uchun, guys, like you have to have an experience with this. Ya'ni har xil strategiya bilan o'zingizlar birinchi experience qolishingiz kerak bu narsani. Okay? That's the thing. O'sha aytganimdek, men ikkita strategiyani ham qilib ko'rganman. Birinchi o'sha savollarni polniy analiz qilib, masalan, keyin o'tishni, to есть passage'ga o'tishni, i potom keyin ikkinchisi o'sha birinchi passage'ni o'zini o'qib, keyin aytaylik savollarga anaqa qilishni, tam savollar bilan ketishni. So yeah, in terms of strategies, guys, we have books, we have blogs, we have like various resources, and you have to read all of them. You have to make research, okay? Agar naman sizlarga bitta strategiya aytsam, sizlar o'zingizlarga yana boshqa strategiyani ham qarab ko'rish kerak. In terms of SAT reading, okay? In SAT writing, guys, this is like normal. Ya'ni bu narsa, aytaylik, SAT writingda bu narsa nima desa bo'ladi? Bitta strategiya beriladi, uni studentlar ishlatishi mumkin. It is like okay to use. Lekin SAT aynan readingda bu ba'zilarga ishlamasligi mumkin. That's the thing, guys. Okay? So yeah, comprehension haqida aytdim. Demak, o'zingizlarga aynan artikl o'qib boshqa qilishingiz kerak. E guys, yana bitta narsa. Xo'p, bizda aytaylik, o'sha aynan writingdan ko'rsatdim. Bizda birinchi navbatda, nachutga yozib qo'ya qoling. Tak. Birinchi navbatda grammarni ozgina o'rganish. Okay? Grammar. Tak, bu aynan writingniki. Okay? Grammar nozgina o'rganish, guys. Ikkinchisi, like guys, learning the grammar and learning all of the fundamental things has to take approximately like 1 to 2 weeks, okay? O'rtacha hisobda shuncha oladi. Так, aytaylik strategies. Guys, aynan writingni o'zini key pointlari bor. Ya'ni fishkalar deydim, aynan bunaqa pointlar juda ham ko'p aynan writingni o'zida. То есть SAT readingda aytaylik bu odamning o'ziga bog'liq, to'g'rimi? Like 70% of your success depends on your comprehension, right? This is the thing. Like in SAT writing, guys, like 70% of the success depends on the strategies. You guys got this? Ya'ni bizda o'zini specific tips and tricks-lari bor har bir question type-da. Так, fine. Strategiyalarni o'rganib chiqish, guys, it can be from the books. It can be from the websites. Yani you have to, guys, like research. You should not limit yourself to only, for example, one tutor or like to only like one particular book. Yani o'zingizni bitta ustozga yoki bitta kitobga limit qilmaslik kerak. Так, strategiyalar sizlardan taxminan ularni application bilan так 2-3 hafta olishi kerak. Okay? Guys, and I consider there only intensive training. Okay. Ya'ni men bu yoqda faqatgina intensive trainingni nazarda tutaman, intensive tayyorlanishni, intensive prepni. Okay? Ya'ni qaranglar, aytmoqchi bo'lganim, vot mana men bitta month bo'ladigan bo'lsa bizda. Так, buni comprehension bilan men bu writingni to'liq qismini olib ketsa bo'ladi birdaniga. И undan keyin readingni qo'shish. So yeah, guys, you can just do this. Так. So yeah. This was just like, guys, brief thing about SAT writing and reading. Okay? So yeah, in terms of SAT math, guys, bu narsani o'zingizlar ham bilasizlar, masalan, college pandan yoki aytaylik qanaqadir определённый bitta kitobdan, like you can just like walk through this, right? You can just go over the topics that you do not know, that you're a bit like uncertain, right? Ya'ni aytaylik, SAT aynan math-da o'zingizlar bilmagan topiklarga просто так refer qilib bilimingizni oshirish mumkin. Okay?
That's the thing. So yeah, guys, we are. Так, ozgina question Q&A part qilamiz, aynan SAT ga aloqador savollar. So yeah. Okay. Any? Okay. We are going to start with Amal qilish muddati SAT has no like expiring date, okay? SAT da amal qilish muddati bo'lmaydi like in IELTS. Chunki nimaga? Masalan, IELTS da bizda 2 yillik, to'g'rimi? SAT da masalan aytilik topshirsiz bo'ladi. O'zi ko'pchilik universitetlar 5 yilgacha deydi. Lekin 5 yilgacha deyishni nima anaqasi bor? Qarang, bizda o'zi testing tizimida o'zgina o'zgartirish kiritilgan. Taxminan 2016-yilda testing tizimida, to есть scoringda 2400 ballni oldin, keyin u narsa bizda 1600 ga o'tgan. 2400, 800, 800, 800 uchala qismga ham berilardi. Hozir 1600. Faqatgina balingizni ajratib olish uchungina shu baling 5 yil ichida olinganmi deb so'raydi. That's all. Okay? Like we don't have a particular expiring date, okay? Yeah. No, endi ustozning o'ziga bog'liq. No, qarang, bunaqa narsada uchebni centrlarda matnni aloqada o'tish mumkin yoki anaqana aloqada o'tish mumkin. Lekin bitta vaqtni agar nazarda tutayotgan bo'lsangiz-da. Vaqtni nazarda tutayotgan bo'lsangiz. Siz Da, joyi bir xil, joyi bir xil. Kurs agar offer qilayotgan bo'lsa, hamma partlarini o'tib beradi-da. Ya'ni Yo, endi distribution har xil bo'ladi. Masalan, endi to'g'risini bilmayman. Agarda 3 haftada 3 martagina bo'ladigan bo'lsa, учебный центрlarda, lekin endi, например, o'zimizanikida haftada 6 marta. 2 kun math'ga bo'ladi, qolgan kunlari reading writing. Yeah, that's the thing. Okay? Okay. Sizga keyin. Okay. So yeah, guys. Okay. Так, I'm not sure like if it's an appropriate question, but I'm not sure. Так, so yeah. Oxirida aytiladi. Okay, fine. Okay. Reading bilan writing da necha soat vaqt sarflash kerak kuniga misol uchun. Bayga research qilib, bayga scientific narsalarni topib readingdan o'qib misol uchun. Endi men sizlarga hozir roadmap berdim nima qilishni-da. Masalan, aytaylik, birinchi bo'lib aytganimdek, writingni intensiv qiling, a u paytda siz comprehensionizni yaxshilang. Bu degani, ertalab masalan, aytaylik, men bu fresh brain-ga 1 soat taxminan ikkita katta-katta artiklni analiz qiling, right? Bu narsa comprehensionga. Okay? Labi? Online. Da, 100%. Masalan, men hech qachon chiqartirmaganman, даже mock testni. So, yeah, guys, fine. okay, writing bo'yicha taxminan endi kuniga o'rtacha hisobda 1 soatdan tayyorlanganingiz yaxshi. Agarda practice testlarni hisobga olmaganda, chunki practice testni bilasiz, o'zi 35 minut bo'ladi, agar 25 minut qoladi tayyorlanishga. Lekin o'rtacha hisobda agar theory partda bo'ladigan bo'lsa, 1 soat o'rtacha hisobda bo'ladi. Okay, lekin mathdan har kuni bo'lishi kerak. Так, okay. You, yeah. SAT essay. Okay. SAT essay-ni вот 3 marta topshirgan bo'lsam, hali o'zim topshirmaganman. I ba'zi universitetlar aynan bu narsaga qarab ham o'tirishmaydi, aynan SAT essay-ga. It is not that important. Вот ko'rib bilishmaydi ham dajdi. So yeah. Love? Aynan SAT-ni o'zi nima? Essay-ga, SAT-ni balligida. No. 1600 so'z bo'ladi, masalan, essay-siz. You can, yeah. Balga aloqida, to есть SAT-ni essay-ga aloqida-da. Aloqida ta unga. So yeah, fine. Так. Okay, you. Yeah. Okay. Va alaykum assalom. Menda hozir men hozir 9-sinfman. Menda ikkita yo'l bor. Birinchisi SAT-ni kursga borib o'rganish, ikkinchisi Muhammad Umidjon Ishmuhammedov kollejda o'qish. Shunda siz qaysini? CIC? Da, CIC. Qaysini sizning yaxshiroq varianti bo'lasiz? Top insga kirish uchun. Bittasi o'sha tutor bilan o'qish, bittasi kollejga kirishda. Da. Так. Soya qiynab qo'ydingiz lekin, deyman. Soya, fine. В общем, endi agarda o'sha kollejni o'zida IELTS bilan SAT-ni o'zi o't intensiv o'tiladigan bo'lsa, agarda boshqa, hozir nechinchi sinfsiz? 9. 9-da. Okay, 10-11-ni. Так.
Fine. Endi bu birinchi navbatda endi finansiy finansiy holatingizga ham bog'liq. IELTS bilan SAT kurslariga bormoqchisiz agarda o'qimasiz yo'qda-da. Понятно. So yeah. Probably I cannot answer to this question. Yeah. Probably I cannot answer to this question. Fine. Okay. Так. So yeah. Sizda. Umarınızın bola. Hozir aytganingizda shu noyabrda topshira olmadi, oxirgi muddat topshira olmadi. Martda topshirdi. Endi u topshirish uchun universitetga yana 1 yil kutish kerakmi? Yoki boshqa iloji ham bormi shuni? Siz hozir o'sha nima dedingiz? Martga topshira olmadi, okay. Yo, noyabrga topshira olmadi. Martda topshirdi, lekin universitetdi. Balda oldi. Endi universitetga topshirish uchun yana 1 yil kutish kerakmi? Topshirayotgan universitetingizga bog'liq. Masalan, aytaylik, endi aytganimiz bilan noyabr bilan yanvarda tugaydi deb, boshqa universitetlarning deadline'lari bor. Aytaylik, martning nechinchidir kunigacha. Aprelgacha qoladimi yo'qmi bilmayman, lekin qolishi mumkin. Lekin martgacha deadline'lari bor universitetga topshirsiz bo'ladi, da. 100% beradiganlari bor. Tak. Okay. Ah, the same people, right? Okay, fine. Tak. Okay, you. Yaqinroq ekan keyin sizlar. Okay. Misol uchun, ITS gap yerini ta'riflash kerak ularga nima qilganini. Shunday dedingiz-ku, ya'ni mazmunlimi nima? Shunchaki o'tkizib yubordimi yilni yoki nima bilan shug'ullanding? O'sha ham ta'sir qiladi, ya'ni zararga ishlashi mumkin agar bekorga ketgan bo'lsa. Da. Foydali bo'lishi nimasiga bog'liq uni gap yerini? Aha. Nima bilan ko'rsatadi foydaliligini? Bu narsani o'zingiz o'sha essayda aynan express qilib berishingiz kerak. Endi qanaqa bu bo'lishi mumkin? Masalan, aytaylik, gap yearingizda siz qanaqadir o'zingizni sohangizga yaqin qanaqadir activity'lar bilan band bo'ldingizmi? Faqatgina testni nazarda tutyapman-da. Faqat misol uchun onlayn kurslar, to'g'rimi? O'shalarni o'qishga ketgan vaqt, sertifikat bilan uni ko'rsatish, ular ham bo'ladi. Da, da, foydasi bor. Aynan qanaqa kurs demoqchisiz? IELTS SAT'mi? Deylik, yo'q. Okay. SAT olingan. Deylik, kiberxavfsizlik kursi. Unaqada zo'r vabshe. Agarda o'zingizni sohangizga aloqador activity bilan band bo'lgan bo'lsangiz, u narsa vabshe amazing. Yeah. Misol uchun portfolio juda ham to'lamasdi, lekin shunaqa kurslar sertifikatlari bor. Da, da, da. Ko'rsatsiz bo'ladi. Yes. This is only for plus. This is going to be a big plus. Yeah. Agarda o'zingizni o'sha sohangizda sertifikatlar bo'lsa. Yeah, yeah. Wow, 2 hours. Well, okay. Time flies, yeah, time flies. Bu narsa ham zo'r, bu narsa ham yaxshi. Yeah, activity-lar plus bo'ladi, guys. Activity-lar plus bo'ladi. Yana bitta narsa aytib yoray, iltimos, bu yerda. Hu, hu. Okay. Misol uchun o'zimizning milliy brendlar volontyorlikni ana qiladi-da, nima deydi? Hozir ochib qo'ygan bir ikkitasi, misol uchun M Factor-da. Unga qatnashib, uni qanday isbotlasak bo'ladi? Ya'ni uni ko'rsatsak. Понятно. Sertifikat boshqa narsa provide qilmaydi-da? Qilishim qilib beradi, lekin ular. Da, endi qarang-da. Faqatgina quruq sertifikatni ko'rsatgani bilan u eksperimentni masalan fil qilmasligi mumkin-da odam. Tushunarlimi? Aynan o'sha eksperimentingizni tasvirlab berishingiz mumkin. Qanday? Essayda yoki masalan aytaylik boshqa qaranglar bizda aytiladi o'z essay essay deb, lekin bittagina emasda essay. Personal statement o'zi masalan yagona essay emas. This is not the only one thing. Okay? In terms of essays. For example, guys, you have some supplemental essays, okay? Aynan o'sha yerda masalan describe qilsangiz bo'ladi activity-laringizni. Yeah, you can. Так, fine, okay. Yes, yes, yes. Please, guys. Yeah, let's make it last question. Так, who is? Yeah, who is? Okay, you. So you're fine. Shu mashi belgilab bergan, o'sha vaqtliqa belgilab berdi. Shuni o'sha markaz, o'sha o'quv markaziga borishdan oldin o'zi qilib olish kerakmi? Yo, o'sha o'quv markazida o'zi boshida qiladiganini aytinglar. Undan tashqari, keyin ikkinchi savol, esseylar, masalan, o'zi bitta emas, o'sha esseylarni qanaqa yozishni qayerdan o'rgansak bo'ladi? Esseyni yozishnimi? Okay, fine. Birinchi mana bu savolingizga javob bersam, uchebniy sentrga o'zi bormoqchisiz, to'g'rimi?
bormoqchi. Ha, bormoqchi. Endi bu narsa bizda vot общий yozdim. Ya'ni student nima qilishi kerak deb общий yozdim. Bu yerda individual agarda o'zingiz o'rganmoqchi bo'lsangiz ham, self study qilmoqchi bo'lsangiz ham ketadi. Agarda endi agarda siz masalan uchemni sentrga boraman desangiz, endi ularni strategiyasi bor-da. Kimdir masalan сразу aytilik writing bilan readingni bitta deb olib ketadi. I o'quvchi tasavvur qiling, o'zi qiynalib turibdi-da. Men endi aytilik qanaqa qiynalib turibdi, masalan, Englishni сразу SAT-nikiga o'tsa difficulty tabiiyki bo'ladi. Bu narsa aytilik 7 olgan o'quvchi bilan ham, tam 5.5 olgan o'quvchi bilan ham bo'ladi baribir. Okay? I endi u agarda siz bu strategiyani qilmoqchi bo'lsangiz, uchemniy sentrni o'ziniki bor-da. Har bitta uchemniy sentr o'zi sizga shablon yaratib beradi. Okay? This is the thing. Like this was mine. This was mine. Okay, fine. İkinci savolingiz essay-ni Yeah. This is the last question, guys, okay? By the way. Ah, university-ga qaranglar. Masalan, любой, qanaqangi masalan aytilik narsa yozasizlar, bitta mana suggestionim. Like this is going to be an exclusive suggestion. Demo, okay, fine. Look, guys, qaranglar, IELTS essay yozasizlar yoki masalan qanaqa aytilik writing bo'lsa, harakat qilinglar maksimalni bittagina shablonda yozmaslikni. Endi bu qanaqa bo'ladi? Masalan, look up for the courses, guys. We have lots of courses about creative writing, right? Creative writing. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, nima uchun masalan aytdik IELTS da ko'pchilik pass ball oladi. Okay? To'g'ri, bizda endi brainstorm qilish ham yaxshi bo'lmasligi mumkin, ya'ni bizda grammardan xatolar bo'lishi mumkin, lekin most probably guys, this is because like they use one template, okay? Ya'ni bitta shablon bor, o'qituvchisi yoki aytdik biz o'sha IELTS'ni tam essaylardan foydalanamiz-ku, kimdir masalan Simon'nikidan foydalanadi, kimdadir yana boshqa author'nikidan foydalanadi, shablonga tushib qolgan qolipga. Va bu narsa essay yozib kelgan o'quvchilarning ko'pchiligida bir xil. Ko'pchilik IELTS'ga tayyorlangan, boshqa payt essay yozmagan, right? Shuning uchun ham template will be the same. You got this, guys? O'shaning uchun harakat qilinglar, guys, masalan, kurs aytaylik, qanaqa kurslar bo'lishi mumkin? It is totally free. Look up for the courses in Coursera, for example, right? Coursera'da mesela nozuyla kursa karayla. Like, guys, you don't have to buy this. Who cares about the certificate in creative writing, right? Who cares? Just audit the course. Take it for free, right? Prosto osha skill'da mesela ne dedik? Bu aynan writing kop narsaga bog'liq. It's not about like putting whatever word you have, right? It's not about like writing the thing. It's about thinking creatively. It's about like making the author feel what you feel, right? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, aynan sizlar masalan writing'ni yaxshilamoqchi bo'lsangiz, faqat grammar, faqat so'z emas. It's not. Creative writing masalan har xil kurslar bor-da, writing bo'yicha. O'sha kurslarni olinglar. Aytmoqchi bo'lganim, sotib olinglar demayapman. Audit qilinglar masalan, Coursera'da bor yoki aytaylik qanaqadir yana platformalarda bor. You can just use them, right? Right? They are all like freely available. The interesting part. That's the thing. You got the answer? Sure. Okay. Hammaga katta rahmat. Agarda kimdadir yana savollar bo'ladigan bo'lsa, Miss Ma'rifat Jamolning Telegram kanallari hamda undagi chat guruhi bor. O'shani bitta e'lon qilib ketsangiz, o'sha yerda Yeah, probably I will answer.